Assalomu alaykum kuzatuvchilar. Xo'p, demak, darslarimiz davom etadi. Avtomat o'chirgichlar haqida gaplashayotgan edik. Avtomat o'chirgichlarning ichki tuzilishi, ichida qanday uzillar bor, issiqlikdan ishlaydigan uzgich nima, elektromagnitdan ishlaydigan uzgich nima, nega ikki xil uzgich qo'yildi, nega bir donasini o'zi kifoya qilmadi, uni gaplashdik. Duga gasitilni kamera, yoyni so'ndiruvchi kamera nima, nimaga kerak, duga o'zi nima, nega qo'rqamiz undan, nima ahamiyati bor dugani, nega shuncha soat gaplashdik, hech shuni e'tibordan chetda qoldirmaymiz, dugani nimaga, chunki o'tayam muhim narsa ekan. Dugani so'ndirmasa u avtomat hali uzildi degani emas ekan. Duga orqali tok oqishda qanday oqqan bo'lsa shunday oqishda davom etar ekan. Shuning uchun bizani sohada duga mavzusi ham juda dolzarb, jiddiy mavzulardan ekan. Xullas, hammasini mana guvoh bo'ldinglar. Nechtalab dars bo'ldi, necha soatdan beri gapiramiz. Mana butkul avtomatni ichi bilan tanishib chiqdik. Va ichidagi ishimiz bitdi, endi ustiga gal keldi, ustiga. Xo'p, demak, avtomat o'chirgichcha endi usti haqida gaplashsak, xo'p, modulni deymiz, o'zi shunga to'xtalaylik. Birinchi bo'lib nima degani o'zi modulni? Mana shu paytgacha men modulni avtomat o'chirgichni ichini ko'rsatdim. Modulni avtomat o'chirgichlar juda kompaktni qilingan, kichkina razmerda qilingan dedim-a. Modulni degan so'z ko'p banotaba og'zimdan chiqdi. Nima degani o'zi bu modulni? Buni ham bilib qo'yish kerak. Nega bu modulni? Nega mana bu? Bu litoy korpus. Ya'ni quyma korpus degani, ya'ni korpusi quyilgan degani o'zbekchasiga. Nega buni litoy korpus, quyma korpus deydi? Buni modulni deydi. Buni modulni demaydi. Bu nima, quyma korpus emasmi bu? Bu qanaqa korpus? Keling, shu haqida gaplashamiz. Xo'p, modulni degani modulni degani o'zi modul degani, modul degani shunday bir bo'lakki, qaranglar, shunday bir bo'lakki, bo'lakni o'zi ham, o'sha bo'lakni o'zi ham avtonomni ba'zi ishlarni bajara oladi. Ba'zi ishlarga layoqati bor, salohiyati bor shunaqa bir bo'lak. Avtonomni bir bo'lak va bo'lak bo'lib mana bunaqa bo'lak emas. Masalan, mana bu ham bo'lak mana. Modulni avtomatni korpusini yarmi. Mana ichidagi narsalar olib tashlanganligi yarmi. Bu bo'lak, lekin bu bo'lak alohida o'zi bir ish bajara olmaydi. Alohida o'zi bir ish bajara olmaydi. To'g'rimi? Modul degani, shuning uchun modul ta'rifiga tushmaydi bu. Modul degani shunday bir qism, shunday bir parcha, shunday bir bo'lakki, o'sha bo'lak ham avtonomna bir ishlar bajara oladi. Unda nega bu avtomatga modulni deb nomlanyapti? Chunki mana shu bittasi bitta modul mana. Bittasi bitta modul. Shuni ikkitasini yonma-yon qo'ysak, nima bo'ladi? Ikki polisli avtomat bo'ladi. Shuni uchtasini yonma-yon qo'ysak, uch polisli bo'ladi. To'rttasini yonma-yon qo'ysak, to'rt polisli bo'ladi. Mana bir dona modulni o'zidan foydalanib, yonma-yon qilib boshqa modifikatsiyalarni yasay olayapmiz. Ya'ni uch polisli avtomatni. Mana bu yerda o'rtada hamma uchalovini baravar ko'taradigan rukayatkasi nimami, o'rtadagi ko'prik plastmassasini olib tashlasa, shu yerda bor edi menda. Ko'prik plastmassasini sug'urib tashlasa, uchalovi alohida yoqiladigan bo'lib qoladi. Alohida. Orasini ajratib olsa agar,
bittasi bemalol polnotsenna bir polisni avtomat bo'lib xizmat qila oladi. Ya'ni xuddi shuni qator ko'paytirilganida ikki polisni xuddi shuni ikkitasi. Xuddi o'rtasidan ajratib olsangiz agar, o'rtasidan ajratib olsangiz, ichida hamma narsa bor, xuddi shunda bor narsalarning hammasi bor, bunda ham hammasi bor. To'laqonli ikkita avtomat bo'lib qoladi ajratsangiz. Lekin aslida ajratib ishlatib bo'lmaydi, aslida bu ko'prikni olib tashalganda ham o'rtasida kichkinagina shtif temirchalari bo'ladi, ya'ni baravar ko'tarmasa ko'tartirmaydi o'zi. Tushunish uchun aytaman, tushuntirish uchun aytaman. Keyin odatda balki zavod shuni ham o'ylaganmi, odamlar shuni o'z vashimchalik qilib ke bozorga tushib, do'konga tushib, avtomat sotib olamanmi, bir fazali, mana uch fazali o'zimda bor ekan, mana yotgan ekan, skladimda. Olaman deb shuni o'rtasidan bo'lib-bo'lib uchta bir fazali qilib ishlataman demasin deb odamlar, balki zavod shuni o'ylagandir. Markirovkani ham bitta tomoniga qilganda, bu yog'iga qilmagan. O'zi asli foydalanib bo'lmaydi, men tushuntirish uchun, modul so'zini ma'nosini tushuntirish uchun aytaman. Hozir buni ikkiga ajratib olganda ham bir tomonida hamma S mana C kategoriya 25 amper hamma yozuv bo'ladi, ikkinchi tomonida bo'lmaydi. 3 polis 3-chi tomonida bo'lmaydi, bo'mbo'sh bo'ladi. Shitga bunaqa bo'mbo'sh avtomat qo'yib qo'ysa, bu nima degani? Bu necha amper bu? Qaysi kategoriya? Ha? Putin ichsami odamlar bilmay qoladimi? Shuning uchun avtomatlarni bo'lib-bo'lib ishlatish mumkin emas o'zi. Men tushuntirish uchun aytaman. Keyin o'rtadan o'tgan klopkalari, ha? Klopchining uzun simlari kesilganda ikkiga bo'linib ketadi, korpuslarni bir joyda tutib turib bo'lmay qoladi. Shuning uchun buni bo'lib tashab ishlatishni xayoldan chiqarib tashlanglar. Mumkin emas u. Lekin farazan bo'lib tashab alohida klopka o'zingizlar ruchni qoqib olib ishlataman desanglar ishlayveradi, chunki mana shuni ikkitasidan tashkil topgan. Ichida avtonomni hamma mashinada bor narsalar bu yarmida ham bor, bu yarmida ham bor. 3 polisni 3ta bo'ladi, 4 polisni 4ta bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi? Bo'laklardan iborat, lekin har bitta bo'lagi avtonomni to'laqonli bir vazifa ish bajara oladi. Mana buni ta'rifini modulni deydi-da. Yoki mana MKS, Mejnarodniy kosmichskiy stantsiya, tepada eng katta stantsiya ruslar qurgan. Oldiniga kichkina bo'lgan. O'shani modulni va mana axborotmi, televizor yo'qsa bugun deydi MKS ga yana bitta modul uladik deb ko'rsatadi. Ko'rsanglar MKS mamlakasiga ketgan, o'rtasida bor, bu yoqqa shoxlab ketgan uzun bir narsa bo'lib qolgan. Ana o'sha hammasi yonidan kelib, boshida bo'lmagan shular. Kelgan 5 yildan keyin olib borganda buni tiqib qo'ygan. Yana 2-3 yildan keyin uchirganda keyingi modulni tiqib qo'ygan. Har bittasi modul. Nega modul deyilyapti? Uni zapchasi emas, bir bo'lak zapchasi emas. Boyiga korpusini yarmiga o'xshagan yoki mana bu binrekaga siqadigan joyinimni sug'urib olsam, mana bu modul ta'rifiga tushmaydi. Alohida o'zi hech narsa qila olmaydi. Ana u MKS modullari ham xolasi yana uzilib ketib, o'zi alohida fazoda uchib yurishi mumkin, o'zini ichida butun kosmonavtlar yashashiga oid hojatxonasi ham bor, boshqaruv pulti ham bor, katapulta joylari, hamma narsasi bor. Alohida ham to'laqonli ishlay oladi va birlashtirib qo'yganini birlashtirib katta badan qilish ham mumkin. Ana shuni modul deydi. Keyin modulni uylar mana moda bo'yapti, odamlar yashaydigan uy, modulni uy. Va bitta alohida blok ichida hojatxonasi, tualeti bordi. Men kattaroq uy xohlayman desa, ikkitasini qo'yib beradi. Meni farzandim ikkita, alohida ikkita o'g'lim oilasi bilan yashasin desa, yana bitta modulni ulab beradi mana. Har bittasi to'laqonli bir uy, hamma narsasi bor ichida. Mana buni modulli uy deydi. Modulni tushundinglar? Shunday bir bo'laklarki, o'sha bo'lakni ajratsa ham o'zi ham alohida bir vazifalar bajara oladi.
Bunu ne modülünü avtomat değildi, modüllerden teşkil toptu. Bitti, bana modül, bana. Yedinin içine modül bana. İki takıldı, yanma yan ulak koyuyordu, münakab oldu. Üçtasını münakab oldu, törttasını kısa, tör polisini buldu. Ve ondan keyin, ondan keyin. Koşunca münakab aksesuarları var bana. Bana aksesuar. İtibar kılıyla. Bu da bana bir tanesi çıkıp durup da. Bana bu da köpçülüğü itibar kılmıydı. Ahamiyeti kodda şu nasıl bana. Bu da tıkadiyen nasıl var bana. Hiç yine teşvik. Hareketlenedi bu bana. Bu hareketlenedi. Bekar yıkıma gel. Bunu ola dedi. Bana şötke düşerdi bu bana. Bunisi bu teshikka tushadi. Bunisi bu teshikka, hammasi bu zasholkasi bu teshikka tushadi. Nima bo'ladi? Hozir shunda tiqsam, yana bitta modul ulanadi-da, bu nima degani? Mana bu yerda com NO NC mana. Normal open, normal closed va com anaqasi bor. 3ta kilemligi bor. Va shundan o'zimizga mos qilib, mana KPI'ni o'tamiz yaqinda. KPI, RZI, umuman boshqaruv va jarayonlarni avtomatlashtirishda buni ham ahamiyati katta. Ba'zida shunday ehtiyoj bo'ladiki, falon avtomat tushganda men bilishim kerak bo'ladi-da. Mana shu avtomat yoquligini, shu avtomat ochiq turganini, ho, podvolligi shitovoy, mendan uzoq bir zavod, fabrikam bo'lsa, ho, shitxona masalan fabrikani u tomonida. Lekin o'shatdagi shitxonada avtomat hozir yoqib turibdimi yo otvordimi? Chaq etib tashavordimi? Tashavorgandan keyin nima bo'ladi? Nimadir bu xalasoy turmaydi-ku o'zidan o'zi. Tashavordi deganim demak nimadir o'chib qoldi degani. Men shuni bilishim kerak va shunga qarshi chora ko'rishim kerak. Shuning uchun nima qilaman? Yoniga mana ikkinchi bir modulni qistirib qo'yaman-da. Bu yerda mana normal open bilan bundan olib chiqib ketsam, demak har o'chirganda bu uziladi. Closeddan olib chiqsam, masalan, farqi yo'q, open mi close o'zimga mos qilib shu tashaganda lampochka yonishi mumkin menda, signal va sirena ishlashi mumkin. Qara, nasos o'chib qoldi degan. Yoki umuman boshqa narsaga boylab qo'yishim mumkin. Olamanda yana bitta KPI'ni jihoziga boylab qo'yaman, o'chganda o'zi avtomatik nimalandir ulab chorasini ko'radi. Shunga yonida mana buni o'zida VHD yo'q, signalni VHD, faqat kuch zanjirini ulaydi, uzadi xolos, kuch zanjirini. Xolasam mana buni yoniga qistirib olaman-da, shunga tushadi hozir mana. Joyiga bunday qo'ysam, shaq etib tushadi. Joyiga. Mana hozir taqib beray mana. Qo'shilib, mana qo'shilib yonadi, qo'shilib o'chadi. Mana bitta modul yoki yana boshqa. Yana bitta modul mana. Bu nima? Mana shu yeriga kuchlanish bersam. To'g'risizlar, mana AC DC. Peremen kami, pastayan kami, 110 mi, 120 mi, 130 mi, ne standart ne, masalan 187 volt mi, 380 volt mi, qaraylar qanaqa diapazon qilgan. Ham AC, DC, umuman kuchlanish tanlamas qilgan. Xohlagan kuchlanishli joyda ish beraveradi deganda, har qanaqa. Shuni mana qotirib olib, mana yoniga bu tepadan bunga tushadi. O'rtadagi simi. Men botga kirib oladi mana. Va hokazo. Shuni shunda joylab olsam, ha? Yoqib turgan narsani nimadir voqea bo'ldi-da, texnologik jarayon ketyapti, o'tiribman. Nimadir voqea bo'ldi-da, shuni o'chirishim kerak. Ha? Agar shu narsa bo'lmaganda edi, nima derdim? Yo o'zim yugurardim, yo boshqa yordamchi bo'lsa, davay yugur ayaqqa bor, tez mana buni o'chirib kelardim avtomatda. Nima durib o'tdi?
bu cihazı bulsaydı, ulu olganman de, bana şöyle küçülenmiş birsem, ne çivol? 110 volttan 400 volt geçe, ihtiyari küçülenmiş. Cüda kolay kıyam. 110 volttan 400 volt geçe, haklıgın küçülenmişimi birsem, pasteyen ki bu seyem böyle. Birsem, ozu uçurup bu ev. Bu yanımda kinopke var, pırt, ne mendir uçuruşum geri. Uzağ, yugur digunumçe, böyle diyen iş bu buluşu mümkün. Şuna basama uçurup koyadı. Doğru, kaytıp yok muydu, lakin uçurup yerel. Bu da ne demek ki, DC'ye hem kıyan ki, odatda hemen nasıl uçup kalıp, avarini rejimle de, UPS hane anu, akümülatörün hanesi böyle diyor. Yani, patistansı diyen var, ders korup koyasıyla, patistansı diyen. Ana o da pastayanı, avarini, tuk pastayan ki bugün için, uşanlarla faydalanışı mümkün. Hemen o tarmalı uçup olsayam, pastayanı tuk arkalı, avtomatlarını çürüp alışımız mümkün. Şuna kadar cara yolla vardı. Çıra kitkenden ki gün bunları uçurup koymasa, kaytıp gelen de sinkronizasyon bizlerdi, ne kadar böyledi, kullar işi üstüne yanış gereğmez. Yani, çıra bar paytı da sivet işlep duruş gereği, sivet kitti, toktiydi, kaytıp yongen de yanış gereğmez. Şuna kadar cara yolla vardı. Yanışı mümkün emez. Yansı yani kaytıp, talafat yetedi. Şuna kadar birbirine bağlı sinkronizasyon kılınken, prosesle vardı. Yani o şey payt, avarini akümülatörü tokidan hemen uzun koyuşu mümkün bana. Bu yan bir de modül. Kurbasılan, şık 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 birbirine tıkıp varu, her kılınasıyla yasaklaşı olma. Yani şunu modül ne dedi? Modül ne manası şu? Şunu için modül ne dedi? Bir tamamdan. İkinci tamamdan, bu şitlede hem alıştırış olsun. Modül ne sözü şitke hem taluklu. Taklanıp durup da orada mamı bittesi koraya denemedir buldu. O son günü tek atıyorken tıkıp soğurup taşıyma, otu varıma yengesini şunu koyuma yan işlep getirir. Hama yoku o zora alışadigen, buttu günü beka koyuma ve halesem, halesem keçe saat 12.01 keç kurun simendeme bir vakiye buldu diye bir avtomat kentek utmadı mı, bızılıp kaldı diye, slabi kentek buldu mu? Cüde atfes sünni nasıl işlep duruyordu diye, uşağınaki ketip kaldı, 32 amper eken. Ha? Cüde toktaşı mümkün emez, carayan ketip attı diye, zakez var, nemadır işlep çıkarlı attı diye, ertelep kilent gelip, maşinesi bana, hop geçiş geri. Hazı şunu, tezden şunu yakmasa, zakez çıkmıyor kalır. Ha? Ne makalamız, ketip kaldı, aksi kaldı, şüphe etti ketip kaldı. Tepede karasam avtomatlı var, başka uçuk stanokla, mamı stanok uçu, mamı line hazı uçuk eken, başka izdeyle çıkardı de, hazı bana bu izdeyle gezekez var. Şu izdeylerin üskünesini ki aksi olup, az işten çıkıp oldu. Yarım keçes, dokarla işlemiydi, ne makal ama? Bunge bana uçuyor atıp, ertelep sınavcıyınız bize apke verirse, başka avtomat koyuşken uygulamaz, bana bekar turuptu diyeyim ben de. Şunu da geçemem de, mamını geçtirsem, onu koyama, ne böyle de, işlep getirir. Mene modülünün yine bitti manası. O zara almışıp getirir. Allah'a da avtonomli blokti, yanına tıksayam, başkaçı funksiyon bu getirdi, yanına koşumça nasılan tıkvalamam, iki tasını tıkıp, iki polisini kıvalamam, ve ki Allah'a da, buddan soğurvalamam, bir dakika koyamam, buddan soğurvalamam, bir dakika koyamam. Ve o zara alışıp getirdi, o da kolay kılınken, bana bunu modülünü edip şunu getirdi. Modülünün manası şu. Ne gelin okul? Modülünü koşup yapıramız, dokanga kırıp, bana avtomat kere, kanakası deydi o. Küçükene modülünü mi deydi, hansı? Darur modülünü kara bera değil mi zeki? Modülünü mi, litoy korpus mu deydi? Modülünün manasını bir oluyla, kop işletemiz. Ve o son alışadigen, şitte, ondan hem taşkarı. Halkara gelişip alınken, bana 17 yarım ekene bittasını ene, buldu. Bittasını ene, boyu, boyu, mesela 77 iken boyu. Ve mamma orası, mamma orası, neçi iken? 45 iken. Bol, bitti modüllü parametrini bilip durup, bitti modüllü, ben beymel ol, şunga qarab xulosa qilib ketirishim mumkin, negaki hamma modullar bir xil.
bir xil o'rinma o'rin tushadigan bir-birini bemalol o'rniga o'rin shiliq qetib millimetrgacha joyiga tushadigan qilingani uchun bemalol men shit yasavonman de hali ko'rmasiga buni ko'rmasiga nechta avtomat o'rnatadigan bo'ldik sanaylu bunga bitta avtomat asvishenaga bitta konditsionerga alohida avtomat bo'ldi 18 ta avtomatmi qanaqa shit olsam ekan 18 ta avtomatni yo 9 tadan 2 qator qo'yish kerak yo 18 ta 1 qator 18 ta qo'yish kerak yoki 6 ta 6 ta 6 ta 3 qator qo'yish kerak deb bozorga tushib hali ish bitmasidan hali montaj bo'lmasidan hali shitovoy o'rni ham hali o'yilmaganda hali hech narsa yo'q joyida men uje xulosa qila olmayman. Ha bo'ldi. Demak, modomiki yodlab olganman-da bittasi 17.5 ekan, bittasi 17.5 mm, ikkitasi 35 bo'ladi. Mana ikkitalini tekshiringlar. 2 polisi. Mana. Va 35 ekan mana. Rostana mana 35 ekan. Bittasi 17.5 bo'lgandan keyin ikkitasi 35 bo'ladi, uchtasi 52.5 bo'ladi. Ko'ryapsizlar, bemalol men o'zimni nima razmer shit olaman shunga. Avtomat sonimga qarab bemalol shitlarim haqida devordan qancha joy ajrataman. Hammasini bilib olaman. Negaki razmerlari bir xil modullardan tashkil topgan va hamma yoqda kelishib olingan. Orqasi direkaga tushadi, u ham bir xil. Hammasi tushaveradi. Va mana bu tirqishdan chiqib turadigan joyi ham 45 mana. 45. Va menda shitlar bor deydi, ko'ring deydi, bittasini olaman de, shunda o'lchayman de. Ya buning qanaqa bu ni standartmi? Men modulniga olyapman desam, ha, bu ani Hindistondan kelgan shit edi deydi. Ya buning bo'lmaydi, orasi 45 bo'lsin deyman. Shunda o'lchayman 45 ekan. Ha, bo'ldi. Ana bundan chiqib keladi 45 dan. Buni mana bo'rtgan joyida mana modulningni o'chi shu hamma xulosani bitta qilib fokuslanglar modulningni ma'nosi shu degani modulningni juda qulay juda ham qulay qilingan xo'p modulning nimaligini tushundik avtomat o'chirgich nimaligini bildik ichi bilan yetarlicha tanishib chiqdik ichi chovog'i bilan yonidagi mana anaqa oldin e'tibor qilinmagan ba'zilar yopiq bo'ladi. Ba'zilar yopiq bo'ladi. Mana chang kirmasin deb. Mana chang pang shotidan bir nimalar kirib qolmasin deb, chunki zaklin qildirib qo'yadi-da. Shuni to'xtatib qo'ysam ham ko'tarilmay qoladi, otib yuboradi. Keling, mana to'xtataylik, sun'iy. Sun'iy mana to'xtataylik. Bu tomoniga tiqdim mana simni. Mana. Qaranglar. Tirqishi bor-a mana. Ingichkamini tiqib turibman-da. Harakatini to'xtataman qaranglar. Ko'tarib bo'lmaydi. Asechka berib otib yuboradi mana. Ko'tarib bo'lmaydi. Olganimdan keyin ko'tarib bo'ladi. Mana ba'zida shu qo'shimcha yonidagi servisning funksionallik tirqishlari yopiq holini ham ko'rasiz mana. Yopib qo'ygan. Nega? Ichiga bir nima kirib qolmasin, kir bo'lib nimadir tiqilib qolsa, keyin ko'tarib bo'lmay qoladi-da, ammo kir bo'lib ketib qolsa, har xil joylar bor-u, qumli joylar bor-u, umuman buni ichiga qum, chang to'zon kirsa yomon-da, mexanizm keyin ichiga tushib bir nimalarni ishlatmay qo'yishi mumkin-da, shuning uchun yopib qo'yadi mana. Foydalanmoqchi bo'lsa ochib yuboriladi, bo'l, shuni shunda shilib yuborinsa, ichida mana qanaqa narsasi chiqib keladi. Foydalanaveriladi. Demak, yonidagi tirqishlari mana tushunarli-a, servisli tirqishlar ekan. Xohlasak mana bunaqa ertaga relay avtomatikaga oid mana masofadan turib o'chirib beruvchi narsani ulab olishga kerak bo'lar ekan. Hammasini shunaqa xohlasak com bitta normal open, bitta normal closed. Tiqib olib avtomatika avtomatlashtirishimiz mumkin ekan shuni o'chganini ham yonganini ham bilib qolamiz masofadan ingichka sim tortib kelsak signalli va silovoy zanjirdan tashqari yonida signalli zanjir paydo bo'lib qoldi-da bemalol shuni o'chiq yoqiqligini uzoqdan turib bila olmayman lampochkalar yonganidan ulab olaman-da bunga mana mana shunaqa qo'shimcha funksionallik uzillarini bu ham modul modullarni yana tiqib
narashivit qilib, boshqa narsalar yasab olishimga servisni tirqishlari bor o'zini. Funksionalni tirqishlari bor. Bu tushunarli. Tushunarli bo'ldi. Mana bu tepasidagi tirqish kichkina 6 granlik tushadi. 6 granlik kluch. Va mana shu 6 granlik deganimiz mana. Mana bunaqa ingichka 6 granlik kluch mana shu yerga tushadi-da. Va shuni burasa 120-ni vint deydi. 100 regulovich. Bunga teya ko'rmanglar. Men faqat avtomatni hamma yog'ida sizlarga notanish narsa qolib ketmasin deb, darsimiz shunga endi modulni avtomatni tashqi ko'rinishi bo'lgani uchun darsimiz, mavzuimiz hech narsa qolib ketmasin deb sizlarga dil informatsiya etaman. Zinhor mamlaqa narsa olib tiqib ko'rib, 120-niga teya ko'rmanglar. Zinhor. Kategorikski mumkin emas. Shuni azgina burasa butun xarakteristikasi o'zgarib ketadi. Chunki bu anu bimetallni regulirovkasi bu. Bimetallni nomiga bunday bukib qo'ysanglar bo'ldi. Buni kategoriyasi, vremya tokiviy xarakteristikasi, necha amperda otishi, necha ampergacha otmay turishi o'zgarib ketib qoladi. Zinhor teya ko'rmanglar. Zavod sharoitida bu tonkiy nastroyka, anu orqada qolib ketgan etildi, bularimiz budinligim orqada qolyapti, sal plusga surib ber, orqasida bo'lardi oldingi mexanik anaqa buriladigan soatlar bo'lardi. Mexanikski budinliklarda vremya vaqtida qara 5 minutmi, 8 minut qolib ketyapti deb plusga bundan surib qo'yardik. Qarasi oshib ketibdi keyin. Ya ko'payib ketibdi deydikda, sekin minusga qaytarardik azgina. Tonki korrektirovka, shunaqa joyi bu. 120-ni vintga teya ko'rmanglar. Tepasida demak mana o'shani tirqishi. Va mana bu kirish qotiradigan joyimiz. Bu endi hammaga tushunarli. Mana bu yana bitta tirqish nima bo'ldi? Duga gasitilnini kamera mantdayu tegida. Tushib mashdan havoga qolgan qutgan ion, dugadan qolgan produkt izgareyne deydi. O'sha narsalar sekin mana bu yoqdan chiqib ketishiga par bo'lishi mumkin. Yong'in bor joyda suvni pari ham paydo bo'ladi. O'sha narsalar chiqib ketishiga ventilyatsiya tirqishi bu. Mana bu tirqishlari servisni boyiga qo'shimcha narsalarni botga ilashib oladigan joylari. Bu ham ancha o'ylab yasalgan bu narsalar. Mana bu joylari ham bekor qilinmagan. O'sha narsalar shu yerga kirib oladi. Mamatga ilashib oladi tili bilan. Bitta shtifti bunga kirib oladi. Buniki kattaroq, e'tibor qilinglar tirqishini. Bunga alohida kirib oladigan joylari bor. Mana bu yana nima? Orqasi dinreyka tushadigan joyi ma'lum, buni ochib turib, quplanadigan joyi bu hammaga ma'lum. Bo'l, bu tomondan hamma yog'ini etib chiqdim. Korpus bu yoq, brend nomi, brend nomi. Ana endi ustidagi yozuvlarga e'tibor qilamiz. Aha. Brend nomi demak, CNC, CNC va Create New Century degani yangi davrni yaratamiz, epoxani degan ma'no. Buni gaplashdik. Brend nomi. Mana bu YSB, YSB. Xitoyda yasalgan, Xitoyda shu brend uchun boshlanadigan seriya raqamini boshlanishi. Mana mana shu YSB deganini boshqa avtomat, boshqa brendlarga bermaydi Xitoy. Aynan CNCga shu 3 ta harfni bergan. Va oldin mana avtomobil mashinalarda ham nomer bo'lardi-da. TN, TSHlarni Toshkentga berar, Toshkentni bildirib tursin deb T dan boshlanardi. TN Samarqandlarga S dan boshlanadigan berardi. Hamma region nomerdan ham ma'lum bo'lar. Shunga o'xshab aynan CNC zavodi uchun, Xitoydagi CNC zavodi uchun YSB degan 3 ta harfni bergan unikalni harf. Mana YSB faqat CNC'larda yoziladi. Boshqa firmalarda qarasanglar YSB'dan boshlanmaydi. Mana rossiyskiylarni qarasanglar VA dan boshlanadimi? Viklichatel avtomat. Buni ham juda bema'ni emas, ma'noga ega qilib beradi. Ya'ni randomni ruletkani aylantirib yuborib, davay 3 ta harf kimga nima tushsa shu demaydi mana. SS babi CNC ni
birinchi harfiga dalolat qiladi. Aynan S qatnashganini berganda Y S mana YSB Xitoyda shu zavod CNC zavodiga berilgan unikal 3 harf. Xitoy buni GOS standarti berganmi yo qanaqadir agentligi berganmi u bilmayman men. Unikal. Shu YSB faqat CNC lida yoziladi. Yonidagi 7-chi seriya degani yoki pakalini deyish mumkin. 7-chi seriya bu. 63 gacha bo'ladi degan mana 63 yonida ma'nosi bor. Avtomatli 63 gacha bo'ladi degan ekan va mana bizaga bular ma'lumot uchun aytyapman, juda qiziq emas bu narsalar. Bizaga qizig'i mana. Va C32. Demak, suhbatimiz mana C32 ga yetib keldi. C nim 32si 32 amper degani, buni endi oshiqcha sharhlashga hojat yo'q, hammamiz bilamiz. Amperaj yoziladi, nominal ampera. Ya'ni bu avtomat 32 amper oqadigan yo'llarni avtomat nimaga turardi? Yo'lni himoyasiga. Uskunani emas. Shu yo'lni nariga uchida turgan abaru dunyoni himoyasiga emas, yo'lga turadi. Energiya ta'minot yo'li. Aniqroq etsak, o'tkazgich, yana ham aniqroq etsak, kabel va provodni himoyasida turadi bu. Mana mana shu yo'l sechenasi, mismi va alyuminiy uni alohida jadvaldan qaraladi. Tok o'tkazish qobiliyatini patologiya necha bo'lsa, o'shanga mos qilib tanlanadi bu 32 amperli avtomat. Nominal 32 amper o'tishi mumkin, shundan oshishi kerak emas. Yonidagi S si nima? Ana endi S qizuvroq joyiga yetib keldik. S harfi nima? Bir B harfini ham ko'ramiz. B harfini ham ko'ramiz. S ni ham ko'ramiz. Odatda B bilan S ni ko'ramiz. Odatda eng mashhurlarida bu. Keling, oldin avtomatni mana chizib olaylik. Asosiy bizaga qiziq, mana injenerni GOS standart, qanaqadir reglamentlar, xalqaro dokumentatsiyalar, Xitoy o'zini ichki bir elektr tovarlarini nazorat qo'mitasi bo'lishi mumkin, nazorat agentligi, undan berilgan raqamlar, ularni bizaga uncha qiziqi yo'q, biz oddiy ekspluatatsiyada yurgan odamlarga qiziq joylarini aytaman sizlarga. YSB'ni ham aytdim, aslida bizaga uncha qiziqi yo'q, uni unikalni nomeri, bizaga qiziqi mana rukoyatkasi bor, 10 of yozuvi bor. Va bu yerda mana S 32 turibdi. Mana shu qiziq bizaga. Keyin mana bunaqa raqamlarni ko'ramiz. Hozir bu yerga sig'armikan? Pastga yozaman yo tepaga yozing o'zini joyiga. Chalg'itmasin vizualni. Yana bunaqa narsalar ko'ramiz, 6000. Va shunaqa yozuvlarga ko'zimiz tushadi. 6000. Va mana bu kvadratchada 3 degan raqamlarga ko'zimiz tushadi. 6000. 4,5 mingga tushadi ko'zimiz. 3 mingga tushadi ba'zida. Va keling shular haqida gaplashaylik. Mana rukoyatkasi, bu yo'q 10 of. Bizaga qiziq yozuvlar mana shular. Bizaga qiziq yozuvlar. Demak, S ni ko'ramiz, B16 larni ko'rib qolamiz ba'zida. B10 ni ko'ramiz. Ba'zida S ni ko'ramiz. Kimlardir D ni ham ko'rar. D25 masalan. D eng mashhurlari mashi bo'lgani uchun bizani o'zi bu lokatsiyaga ham bog'liq, bizani yurtlarda o'zi boshqalari ommalashmaganda. Aslida A seriya ham bor, A kategoriya ham bor. Xo'p, oldin nomini aytib, nima degani? Mana bu bizda kategoriya deymiz, kategoriya, lekin kitoblarda, dokumentatsiyalarda buni vreme tokovaya xarakteristika deb keladi, VTH deb keladi. Va kitobiy nomi uzunroq. Vreme tokovaya xarakteristika o'zbekcha londaroq aytinchisi vaqt va tokni bog'liqligi xarakteristikasi deb keladi o'zi kitoblarda. Vaqt va tokni bog'liqligi. Bizga kitobiy nomiga tushuntirmayman, chalg'itib yuboradi sizlarni. Kategoriya deyamiz qisqagina qilib. Kategoriya. Aslida A kategoriya ham bor. Bizani yurtlarda ommalashmagan. Aslida bor A kategoriya. D ham bor.
Mana ABSD kategoriya. Butun xalqaro kelishuvga ko'ra avtomat o'chirgichni, amperajini, nominal amperajini yozganda, albatta undan oldin kategoriyasini ham ko'rsatilishi shart bu. Hech qatta 16 degan yozuvni yozish mumkin emas. Obizatelni yonida mana shu 4 ta harfdan bitta, ya'ni kategoriyasini ham ko'rsatib o'tilishi shart. Demak, bu nominal amperajni bildirsa son, son. Yonidagi harf buni kategoriyasini bildiradi. ABCD eng mashhurlari. Yana K, yana bir ikkita kategoriya bor. U men ko'rmaganman ham, o'ta mashhur emas. O'ta redki, uni gaplashib o'tirmaymiz. A'ni ham ko'rmaymiz. Bizani yurtlarga olib kirilmagan u avtomatlar. D'ni ham endi-endi kelyapti. Bizani xalq asosan C'ga o'rgangan edi-da, C kategoriyaga. Xo'p, kategoriya nima degani? Kategoriya deganiki, avtomatni bu kategoriya boyagi ichida turgan chulg'amlik va elektromagnit uzgich bora, elektromagnit uzgich bo'lagiga aloqador narsa bu. Bu nimaga aloqador narsa desa, elektromagnit uzgichiga aloqador narsa bu. Boya oldingi darsda gaplashildi, elektromagnit uzgich jo'rttaga sal balarroq to'kiladi otadigan qilingan. Sababi nominalga yaqin otadigan qilib yasab qo'yilsa agar nima bo'ladi? Pilisosni tiqsa ichida divi anaqa bor, dvigateli, puskovoy toki bor uni. Bir katta tok olganda nima bo'ladi? Shtif chiqib keladi-da, voy oshib ketdi tok deb o'ylaydi-da, uzib qo'yaveradi. Yoqadi, uzib qo'yaveradi. LED lampalarni yoqsa, puskovoy tokdan tashaveradi. Mana puskovoy tok effekti bo'lgani uchun, ba'zi narsalarda hamma nagruzkalarchi bir xil emas. O'zi puskovoy tok nima degani o'zi? Puskovoy tok bir xilli tarmoqdan so'radi deydi. Tarmoqdan hech qaysi nagruzka so'rmaydi. Nagruzkada so'rish effekti yo'q. Prosta buni nimaga katta tok oqadi deyilsa, qarshiligi stabilni bo'lmaydi. Mana gap, bu yerda mag'zi masalani, ba'zi narsalarni qarshiligi sobit bo'ladi hamisha, ba'zi narsalarni qarshiligi kam bo'ladi-da, keyin oshib oladi. Ya'ni oldingi darslarni ko'rgan bo'lsanglar, bu yo turbadagi suv bu yoqqa oqib ketishiga o'rtaga rozetkaga tiqamiz vilkani deganda, mana ba'zi uskunalarni qarshiligi bor-u, mana shu tirqishi. Tirqish deb gapiring. Stabilni bir xil bo'ladi tirqish. Hozir ulashingiz bilan ham, 5 sekunddan keyin ham, 1 minutdan keyin ham, 10 soatdan keyin ham mana shu tirqishmi, shu tirqish. Shunda ulaganda suv mundoq stabilni bitta tezlikda mana shu tirqishdan oqib qoladi. Shu tirqishdan qancha suv o'tolsa, o'sha tezlikda oqib turadi. Ba'zi bir nagruzkalar borki, mana shu joyi o'zgaruvchan, sobit emas. Oldiniga shunaqa odati bor. Oldiniga kattaroq ochuv bo'ladi-da. Suv voy katta tirqish topib olib shu sharr etib oqadi-da suv. Keyin 0,1 sekunddan keyin bundoq bo'ladi, 0,2 sekunddan keyin bundoq, 0,5 sekunddan keyin bundoq bo'ladi, bo'ldi. Va yarim sekunddan keyin bundoq bo'ladi. Boshlanishida bundoq bo'ladi-da, oradan t barobar 0,5 sekund, masalan, vaqt o'tishi bilan tirqishi bundoq yana sujatsiya qilib oladi. Bo'ldi. Bularda qanaqa bo'ladi? Suv sharr etib oqadi-da, keyin mundoq sekinlashib qoladi, tirqish mundoq bo'ladi. Oldiniga katta ochuv bo'ladi-da, yoqqandan keyin va tok oqa boshlagandan keyin mundoq yopilib oladi. Qarshiligi, ya'ni elektrik qarshiligi o'zgaruvchan bo'ladi. Oldiniga qarshiligi kam, oqaver suv. Qarshiligi kam, kam degani tirqish keng degani. Oldingi darslardan ko'rib qo'yasizlar. Qarshiligi katta degani tirqishda, qarshiligi o'ta katta degani
نینه دی جای بار مشتن سو زور سزی بوتش کرده یعنی منه ترمادن هیچ قیسی نگروس کرده نگروس کرده سورش یو وکم ماشینه پلیسوس که نمه پلیسوس سور ولده قولمز یم داقسک قولمزن سور یعنی بلمزه هیچ قیسی نگروس کرده هیچ قیسی استعمال چیده ترمادن تو سور والش افکتی یو سور میده پروسته توکنی یولنه کین آچ بایده دروزنه یاب بایده شو بار بزه سوروات پسکه وی توک دیگنمز آلدن ترقشی کت ده بولده کین یابل بولده قرشلیگی آلدن یعنی قرشلیگی ده گپر این دیلسه و سپراتیولی اینه شو ار دیگنمز اومیچسکیم اندوکتیو ارالش امومی قرشلیگی کم بولده ده آلدن کین کترل بولده شنی چون آقایتکن توک آلدانه گه کت ده بولده که این کسی ریب بولده لید لامپله مثلا از اکی اوچ قطار من آزه نمه بولده همه لامپچکه لید بوب گیده اکریل دیده گلگین دیده همه از این پرینسپی درست انا قصه بار نمه دیده درائیور بار بولده اوشانه یاق بیرده لید همه سه نرمال پایت اتی 2-3 آمپر آلادیان، کیشکی نه یه آمپر آلادیان، 50 تلیت، 50 دانه پاتالوک قویلیان کوپن کت دوکان میده، 50 دانه لید لامپ، گلگین لامپ، اتی یه اوزه ماشین آلادیده، لیک یک کنده، ویکلوچاتل یک کنده، 16 آمپر افتمات اتتر وارد، تشتتر وارد، هریله. 16 آمپری تشت وارش ایچون 5 برابردن هم آشق آلدن اگه توک یول آچق یول کین آچق بولده دی یاقلیان نه یارم سیکن دوتیم نه یاپل بولد توک ریسکی 2-3 کچه پسی اپ بولد آلدن اگه توک شرل وقت بیدد قرشلیگ اوزگر اوچن دی منا شو این نمگه اونقه آدم چلغتیم نمقلرده برخل باور میدم یا این علاجیه برخل باور میده. بو ریاکتیف قوّت ملان بالو، بو ریاکتیف توکل ملان بالو. بعض نگروس که لبار علاجیه پسکه وی توکی بولد. شو ریاکتیف توک دیگه نه. پسکه وی توکی بولد. یعنی قرشلیکتن یا پرسک الکتر قرشلیگ استابل بومیده، ثابت بومیده. اولنگیم پایت باشکه. آردن قیسنده در 0-1 سیکوند اوتیب، قیسنده در 0-2 سیکوند، 0-3، 0-5 بعضیلارده 10 سیکوند، دوی گیتیله مثلا دوی گیتیله ده مشه ترقیش ها دیگنده یاپلور میده ممون دا آچیلده دی کتا دوی گیتیلانه کورگمز یاققنده امپرمیترلی تخلق بولده دی آخری گملقه بولد پروسه چک بیت آم یاپده دی آچی بیرسی بیقیم اوتیب گیته سترلکه شود درجه ده تقلی گاتده دی و رزگان آگندن که 5 سیکوند 10 سیکوند لدن که نمینالگه خیطب شده منه بعضیلارده عادی بیت اوی نسله ده طوره 1 سیکوند ایچی ده خل بولده همه از لیکن بعضی نسله بار دوی گیتلگه اوشگن ترقش خده گنده یاپلقا میده و قاردن 1 ملت لب تقب قویده یلار بار ایلاجیو ماشین پوسک توکه دیده باشقه چه ایتکنده ریاکتیف توک سبب یعنی باشقه چه ایتکنده قرشلیک که ثابت مسلگه ایچی دیگه عمومی اومیچسکی و اندوکتیو قرشلیگه اومیچسکی خوشو اندوکتیو برابر اپشی زد جمع قرشلیگه ثابت امس این ثابت لرمنه نگریواتل تل نکل لامپچکل زوره ده همه گه آسان گپلش آدم دیسه جده جون آدی گپلش آسان آدم لیده دی یا قردیک بولده اوشه قرشلیک اوشه قرشلیک برخل یارم سیکوندتن که اینم 10 سیکوندتن که اینم 10 کندن که اینم امون من اوزگرمست بزه نقول پوسک توکه توکه نسبت بیره و گپرامز یک توک اصلی ده اولنگن نگروسکی که بالغ یعنی باشقه چی ایتسک قرشلیک که بالغ مادامی که از این انق گپ بودده مثلا مغزی که تاینب گپ ریلو دیلسه کچلانشی هم اوزگرتر میدو توکنی هم اوزی چه اقزامیده اوزین قرشلیکی که نسبتن گپ ریش گرد قرشلیکی ثابت مست
qarshiligi kam bo'ladi-da, ma'lum vaqtdan keyin ko'tarilib oladi. Shunda soatvesunni to'kam sharillab oqadi-da boshida. Katta to'k oqadi. O'shani biz pusik to'ki deymiz. Keyin to'k no pasayib qoladi. Qarshiligi oshib qoladi. Modomki hayotda qarshiligi sobit emas, mana shunaqa o'zgaruvchan qarshilikli yoki pusk to'kida gapiraymiz degan deilsa, pusk to'kiga ega yoqilgan paytda katta to'k tortib yuboradigan odati bor, shunaqa xarakteri bor jihozlar, nagruzkalar bilan ishlar ekanmiz hayotda. Bularni yo'qot, jonga tegdilaring. Hammani chalg'itasanlar, sobit bo'l, bilib bo'lmayapsanlarni. Pusk to'kiga balo bormi? Nima kerak? Bir xil to'k ol. Yo'qollaring hammangni, hammasini urib, bizib, yanchib tashasak, tashiymiz desak iloji yo'q. Dvigatellar shunaqa ishlaydi, pilisoslar shunaqa ishlaydi, led lampalar. Unaqada hayotda ancha jihozlarimizdan ayrilib qolamiz-da. Hayotimiz qiyinlashib qoladi unda, komforti. Komforti pasayib qoladi. Juda ko'p narsani axlatga otib yuborishimiz kerak bo'ladi. Iloji yo'q uni, uni smiritsiya qilinadi-da, shunga shuni nazarda tutib narsa yasaladi. Shuning uchun ana o'sha pusk to'kini o'tkazib yuborsin deb jo'rtdagi kichikroq to'klarda elektromagnit uzgich uzvormaydigan qilib yasalgan. Kategoriya aynan shunga taalluqli narsa bu. Shunga taalluqli. Demak, yana ham londa qilib boshqacha gapirsam, tarozi. Tarozdim men o'zimni mana stari dobri sichqonni qopqona, buni avtomat ichida o'zi shu narsa turibdi-ku. Yana ham boshqacha modelni tushuntirsam, qaranglar. Ba'zi kategoriyalarda bu bunday surib qo'yilganda, buni anchayim bosgandan keyin otilib ketadi. Ko'rasizlar, ba'zi kategoriyalarda esa uchiga ilintirib qo'yilgan mana. Uchida sal bossa otilib ketadi. Ba'zisi o'rtacha ilintirilgan. Mana. Uchida emas, ba'zisi o'rtacha ilintirilgan, ba'zisi mamundoq bo'lgan. Mamundoq. Bosib-bosib ha deganda otmaydi, chunki chiqib ulgurmaydi-da, bosilib-bosilib anchayim bosgandan keyin otadi. Demak, tushunolinglar, qoida. Bu ko'p adabiyotlarda buni topa olmaysizlar. Ko'pchilik chalg'ib yuradi. Nima shu kategoriya? Kategoriya nimaga taalluqli? Avtomatni ochishiga, qaysi ochishiga? Teplovoydan ochishigami? Bimetaldan? Yo'q, elektromagnitdanmi? Shu joyida juda ko'p putunitsa bor-da, aniq tiniq ma'lumot kam-da. Kategoriya elektromagnit uzgichchi xarakterli degan narsa bu. Bilib olinglar. Demak, ba'zi avtomatlarni elektromagnit uzgichi jo'rtdagi A kategoriyaniki 2 3 barobar I nominal. Nominal to'kki 2 3 barobarida o'chirib yuboradigan qilingan. B kategoriyaniki 3 5 barobar ga chiqqanda o'chirib yuboradigan qilgan C kategoriya 5 10 barobarga va D kategoriya 10 20 barobar nominalga yetganda otadigan qilingan spetsialla. Ma'nosi 16 amperli avtomat bo'lsa, masalan, va A16. A16. Bizada A ko'zga tashlanmaydi, o'zi bor A. Yevropalarda bor. Juda chuchitilni. A16 bo'lsa, bu nima degani? Yo'lda karotki bo'lib, tok oshib ketib 32 ga chiqishi bilan va 2 barobar. 16 ning ikkitasi 32. 32 ga chiqishi bilan elektromagnit uzgich ishlab ketadi, uzib qo'yadi. B-dachi 16 ning 3-tasi 48 50 50 amper ga yetib ushandan oshsagina keyin uzadi.
Sedachi 80 amper, qisqa tutash shu paytida yo pusk toki paytida 80 amper yoki 160 amper, hozir nega diapazon yozgan aytaman. Mana shunda uzadi. Umumiy ma'noni tushundinglar? Mana bu tezroq uzadi, bu ha deganda uzmaydi. Mana bu qopqonda o'ta ilintirib qo'yilgan, sal tepib ketsa qopqon otib yuboradi, bunda ichkariga tiqib qo'yilgan. Bosilib ha deganda 10-20 kratni bo'lgandagina zasholk ishlab ketadi. Bu o'sha mana shu avtomat ta'minlab turgan nagruzkani xarakteridan kelib chiqib o'rnatiladi. Demak, kategoriyalar va to'rt xil kategoriya. Mana bu harflar umuman kategoriya ma'nosi qaysi uzgichga taalluqli narsa ekan? Elektromagnit uzgichga. Xo'p, yozibdi, lekin nega bu qadar katta razbros bilan? Masalan, C kategoriyali avtomatni eng mashhuri, eng ko'p ishlatiladi. C kategoriyali avtomatni 5 ta nominal, 10 ta nominal orasida ishlaydi deyapti. Elektromagnit uzgichcha, ya'ni 16 ni 5 tasi, 16 ni 5 tasi amperda gapirib bering, amperda aytaylik, shuni desa 16 ni 5 tasi 80 amper bo'ladi. 16 ni 10 tasi 160 amper bo'ladi. Nega bu qadar katta razbros? Shu joyi sal odam asabini buzatdi. Mana dokumentatsiyalarda nima bu? Bu 80 amperda otvoradimi? Qisqa tutashuv bo'lganda yoki puskovoy tok bo'lganda, katta puskovoy tokli narsada 16 amperli avtomat C kategoriyalik 80 amperda otvoradimi? 90 dami, 100 dami, 120 dami, qaysi birida? Hammasi ham diapazonning ichida. Namuncha bunaqa katta diapazon beryapti. Nega? Raqam aniqroq emas. Nega? 150 atrofida amper deyilmayapti yoki yaqinroq qilib aytsa bo'ladi-yu masalan. 8 10 ta 10 barobar nominal tok 8 10 9 10 deb qisqaroq, aniqroq gapirsa bo'ladi-yu. Namuncha bu 5 barobar qatta-yu 10 barobar qatta. Nega bu qadar razbros? Mana shuni, mana shu haqida aniq tiniq ma'lumot yo'q internetda. Men endi o'zim qachondir bir avtomat ishlab chiqariladigan zavodlarga o'z tepasiga borsam, anig'ini so'rab olmasam, o'sha yerdagi injenerlardan ular ham hali aytib bersa javobini. Zavodda ham har birta savolingizga javob berurmaydi. Shunda aniq bir ma'lumot yo'q-da, men o'zim shaxsan o'zimga ham bir ko'p asabim buzilganda, bu qanaqa razbros, ma'nosi nima? Agar bu, agar kategoriyalar teplovoy rassipitelga aloqador gap bo'lganda edi, mana shu barobarida bimetal plastina uzadi deb va issiqlik uzgichiga aloqador bo'lganda edi, men aytardim. Ha, demak, bu qadar katta oraliqda gapirishiga qaraganda bu harorat bilan bog'liq bo'lsa kerak. Havoni issiq bo'lishi bor, shitni ichi qizib yotgan shitlar bor, sovuqroq shitlar bor. Avtomatda 2 dona turgani bor, 2 dona yayrab yonida havo o'tib va qator 30 ta taxlangani bor. Hammasini 30 tani o'rtalarda qolib ketganlari ikkita tomonida ham avtomat turibdi, hammasi ishlab yotibdi, hammasini badani qizib yotibdi-da. 30 ta taxlanib turgan, 10 ta taxlanib turgan avtomatni o'rtalari o'ta qizib yotadi-da, o'zi ichi. Tabiiy qizib. Ventilyatsiya yo'ligidan atrofga uzatolmagandan. Ana o'sha issiqdan ham bimetal plastina qayilib qoladi. Yana shu yerda bitta moment, bimetal plastina teplovoy uzgichi, issiqlikdan uzgichi aynan tok bo'lishi shart emas. Harorat o'sha yerda oshsa ham qaylaveradi, farqi yo'q. Bimetal plastinaga boru zajigalka yoqasizmi, mundoq qaylaveradi. O'zi tok normadan katta oqsa ham qaylaveradi. Kun isib ketib va optovda turgan bo'lsa, shit optovda qolib ketib, shitni ichi o'ta qizib ketsa ham qaylaveradi. Unga farqi yo'q. Issiqlik bo'lsa bo'ldi, qaylaveradi. Shunda aytardim, shuning uchun razbros bilan yozmanmi? Katta amperda
otishi qishda bitta dona, ikkita dona avtomat turganda atroflarda issig'ini uzatib, ichi o'ta qizib ketmagan holiga 160 bo'lsa kerak. Bahor bilan kuzda ikkalovini o'rtasi taxminan 100 amper, 120 amperlar. Yozda o'zi qaylib yotibdi-da o'zi haroratdan. Issiq o'zi, shitlani ichi, shita uyxona qizib ketgan. O'zi shundoq ham qaylib otay deb turibdi-da avtomat. Shunga endi ozgina to'p bo'lsa bo'ldi, otib yuboradi der edim. A bu hamma Putin esa shu yerdagi ABSD degan kategoriya bu aynan magnit uzgichga aloqador narsa bu. Magnit uzgichga haroratni u qadar buni ishlash prinsipida va harorat qatnashmagani uchun issiqlik uzgichi bimetalda o'zi ishlab chiqarish uslubida o'zi haroratga tayanganda u prinsipi ishlash prinsipi haroratga tayangan. A bu haroratga tayanmagan, magnit maydonga tayangan bo'lgani uchun nega bu qadar razbros? Mana shunga men aniq tiniq javob yoza olmadim, lekin mani taxminim bor, taxminim. Mantiqiy o'ylab kelgan xulosam borki, shaxsan baribir o'sha harorat omili bo'lgani uchun shunaqa yozgan deb o'ylayapman. A buni primoy haroratga daxli yo'q-u desa, to'g'ri, daxli yo'q. Bor daxli ozgina. Ya'ni o'sha chulg'anma o'zini issiqlikdan ohmik qarshiligi oshib qolishi, lekin u juda mizer u. Va uni sezilarli qarshiligi oshishi uchun u buni pechkani ichiga olib kirib qo'yish kerak-da. Shuning uchun men o'zini katushkani o'zini, chulg'anma o'zini qarshiligi yozni chillasida oshib qoldi. Shuning uchun katta razbros beryapti deb ayta olmayman. U versiya yo'q menda, menda boshqa versiya bor. Ya'ni avtomatni ichini ko'rdinglar, mana shaffof avtomat. Shaffof avtomat. Takror ko'rsataman. Mani taxminim bo'yicha mana bimetal plastikni va mana mana o'tganimda temircha boru sim. Shu bimetal plastikni qizigan sari tepaga ko'tarilib mana bu uchliroq plastmassani tortadi-yu shunda ishlab ketadi mexanizm o'chiradigan. Shuni pastdan mana elektromagnit rassipiti bilan shtiftda chiqib kelib itaradi mana. Ikkalovi obshiy bitta mana shu detalga ishlayapti-da, mana shu uchburchak detalga. Bunisi ham, bunisi ham. Men razbros berganini kategoriyalarda shunaqa tushundimki, harorat bilan baribir bog'liq deb o'yladim-da. Harorat bu o'zi badani qizib yotgan joyda 30 talab taqlanib, o'rtada qolib ketgandi. Yonidagi avtomat ham qizib yotibdi, yonidagi avtomat ham tokdan tabiiy qizib yotibdi. Avariya yo'q, o'zi tok oqishidan qizib turadi-yu, shitlarni ichi, tipilarni ichi, tipi temirdan yasalgan. Yozda chillasida qanaqa isib ketadi? Ana o'sha haroratdan buni o'zi bukilib, ikkalovini ham turtib yuboradigan plastmassa detali bitta bo'lgani uchun, bu ham aslida bitta narsani itargani uchun bu uji yarim tortib mana bu joyini ottiray deb mana bu chiqib ketsa bo'ldi-da tili. Ottiray deb yarmiga tortib turganida mana bu kichikroq, nisbatan kichikroq to'klamalar ham shtift nomiga tegib ketsa otib yuboradi. Baribir harorat bilan bog'liq ikkalovi ham bitta plastikka ishlagani uchun bitta narsani tortyapti. Bu yoqdan tortyapti, bu yoqdan itaryapti. Mana shuning uchun ya'ni mana ichini aniqroq ko'rsating. Mana bu yerda ochig'i bor ekan, mana juda yaxshi ko'rinadi mana. Issiqlik bimetal plastikni uzgichan mana shu detalni tortyapti. Mana bu tili bor, kichkina, e'tibor qilinglar, otib yuboradigan mana. Juda kichkina joyda yelishadi-da. Bu ham buni tortyapti. Magnit rassipiti bilan bu yoqdan itaryapti mana. Ikkalovi ham mashina bu yoqqa soat strelkasiga qarshi burashga ishlayapti-da ikkalovi ham. Shuning uchun harorat baland joylarda bu turib qolsa,
bu uju tortishi boshlab, buni yarim uju chiqaraydi mamma tilini. Ha? Chiqarvoriy, chiqarvoriy deb uju otvorish holatiga yaqin olib qo'yganda teplov magnitni rasepitil buni nomiga shtif chiqib, tegish shunga tegishni boshlashi bilan otvorishi bilan bog'liq deb o'yladim-da. Ikkalovi faqat bitta detalni surgani uchun. O'zim shaxsan unga aniq tiniq ma'lumot yo'q shu haqida. Internetda ham, umuman dokumentatsiyalarda ham, lekin katta razbros bilan yozibdi-da. Nima bu? Betayillik, nima tuturuqsizlik bu? 80 bilan bir zot, ikki barobar ham aytasanmi? Ha? Qachon bu otib yuboradi? C kategoriya. Qaysi C kategoriya mana savol, savol konkret. C kategoriyalik avtomatlarda elektromagnit uzgichi shtifti chiqib, avtomatni ottirib yuboradigan toki qaysi o'sha? Qaysi tok o'sha? Necha amper desam, savol aniq. Nima deyapti? 80 dan 160 ampergacha. Bu nima razbros bu? Va nomart sal yaqinroq gapir. 140 160 endi men amperda ayta olmayman, nominalda aytiladi. Amper bu yerda 16 uchun yozdim. Aslida mana 10 uchun bu 50 100 amper bo'lib qoladi. 10 ni 5 tasi 50 mi? 10 tasi 100 mi? Mana 10 amperli C kategoriyali 10 amperli avtomat o'rnatdim de, konkret savol beryapman. Mana shu avtomat qachon elektromagnit uzgichi qaysi tokda uji shtif tegib ottirib yuboradi desam, bir 50 amper, 100 amper orasida deyapti. Bu nimasi bu? 50 qatta, 100 qatta, u juda katta razbros bilan gapiryapti-da. Va meni jahlim chiqyapti. Sen qanaqa bir tuturug'i yo'q odamsan. Mana shunaqa putinitsa bor. Mana shunaqa putinitsa bor. Aniq tiniq ma'lumot yo'q, lekin men o'zim o'yladimki, bunaqa razbros berishidan o'yladimki, ha, bu yerda o'zi mantiqiy zanjir shunga dalolat qilyaptiki, nima bunaqa keskin razbros berishi mumkin? Harorat. Yozda isib ketishi aynan shu avtomat qayerda o'rnatilgan? Pechkani yonidami? Elektrikskiy non yopadigan pekarnidami? Muzdekkina podvoldami? TPda yozda chillasida temir transformator ichida transformator qizib, o'zi harorat 80 bo'lib yotibdi TPni ichida. O'sha yerda turibdimi avtomat? Mana temperaturni razbros katta hayotda. Demak, bu yerdagi razbros kattaligini ham men harorat bilan bog'ladim o'zim shaxsan. Lekin miyam, aqlim ishlamagan joyi haroratga nima daxli bor? Elektromagnit uzgichi deyapman-da, bu haroratga bog'liq emas deyman, uni ishlashi. Buni ishlashi harorat bilan bog'liq emas. Bimetal plastinaniki bog'liq. Buniki u qadar bog'liq emas-da, bu hech qanaqa harorat issiq joyda magnit maydon o'zgarib qolmaydi-da. Lekin xulosam shu bo'ldiki, ikkalovi ham boyiga plastmassani soat sirkasiga qarshi buravorishga xizmat qilyapti-yu, bunisi bu yoqdan tortib, bunisi bu yoqdan itarib. Demak, tashqi muhitni harorati prямой elektromagnit uzgichga daxli bo'lmagani bilan uni yordamchi sherigi tepadagi bimetal plastinaga daxli bor bo'lgani uchun u uji haroratdan plastmassani uji ozgina yarim tortib bunga otvorish o'ta oson qilib qo'ygani uchun ba'zida 5 ta nominalda otvorar ekan sovuq joylarda bimetal plastina hali unaqa qayilib ketmagani uchun peregruzdan emas haroratdan ham qayilishini aytyapman. Peregruz yo'q. Ish normal. Turgan muhiti, TPni ichida o'ta qizib ketsa, qizib ketgandan qayilishini aytyapman. Va bimetal plastinaga farqi yo'q. Bimetal plastina etmaydi. Men TPni ichida harorat o'zi 80 bo'lib ketdi desa, tok normada yo'q, men qayilishim mumkin emas. Men hech qayerga og'maman. Men faqat o'ta yuklanishga og'aman demaydi u. Unga mashi o'zini badanini harorati oshsa bo'ldi, og'ivoraveradi. U badani tokdan ham oshadi, zajigalga yoqsam ham oshadi yoki issiq xonaga pekarniga olib kirib qo'ysam ham pechkani oldiga oshib ketaveradi, qayilib ketaveradi. Shuning uchun ham ba'zida juda kichkina tok oqib turgan joylarda avtomat o'toraveradi. Nimaga aytsa, slabiy kontak bo'lib qolgan bo'ladi. Yo tepasi yo pasi. Slabiy kontak ayniqsa alyuminiy sim qotirilgan joylarda akislenib bo'lib slabiy kontaktga issig'i o'rmalab kirib,
metalni issiq uzatiladi-yu, mana shu qo'limdagi temirni issiqqa tegizib turursam, oxiri mangacha qo'limga yetib keladi-yu issig'imini. Olovga qo'yib tursam, sirasi kuymaydi qo'lim. Bir minutdan keyin qizib ketadi-yu. O'shanga o'xshab slabiy kontakt joyidan o'rmalab issiq bimetal plastinaga borib, bimetal plastina tok anchayin kam, umuman perigruz yo'q bo'lsa ham avtomatni ottirib yuboradi. Guvohi bo'lganmiz, avtomat tashlavordi desa, ko'taramiz, yana tashlavoradi. Tokini o'lcha deymiz, kilechni o'lchasi kam amper, 4 amper, 16 amperli avtomat, atigi 4 amper oqyapti. Lekin xuddi perigruz bo'lib 16 dan 20 amper oqib ketgandek tashlavoradi. Nimaga desa, slabiy kontaktga issig'idan o'sha o'rmalar farqi yo'q. Aytmoqchimanki, bimetal plastinaga farqi yo'q nimadan qizishi. Demak, bu qadar razbruz harorat bilan bog'liq, shuning uchun boyagi plastmassa bu haroratdan o'sha tortib shtiftni chiqishiga o'sha yarmini tayyorlab bo'lganda, nomiga tegsa otib yuboradigan bo'lgani uchun ba'zida 16 lik avtomat ba'zida 5 kratnida otar ekan, ba'zida 10 kratnida. Ba'zida 80 amperda ham otar ekan. Sovuq joylarda turgan bo'lsa, bimetal plastincha plastina qayilmay, sovuq joyda ancha tetik turadi-da, yayrab. Unda shtiftni chiqib, boyagini itarib, turtib ottirib yuborguncha, demak, kattagina tok kerak bo'lgani uchun shunaqa razbros bilan yozgan ekan ABCD-ni deb o'zim xulosa qildim, shaxsiy. Demak, bu ham ketdi. Kategoriyalarni bildinglar. Nega bunaqa qilindi? Nega bunaqa qilindi? Aynan nagruzka nima deb? Chista mana puskovoy toklar uchun qilindi shu. Ha? Mana S kategoriya nimaga popular bo'lib qoldi? B nega popular emas? 3 kratnida otib yuboradi-da bu. 3 kratni puskovoy ko'p joyda bor. Dvigatelda 5 kratni otib yuboradi. Ha? Mana yana odamlarda xato tushuncha bor, men ko'p eshitaman. Bu deydi, B kategoriya asfishenega qo'llaniladi deydi. Ko'p bunaqa mana TikToklarda B kategoriya deydi, asfishenega qo'llaniladi deydi hamma. Bu xato gap. B kategoriya asfishene chiroqlarga qo'llanilishi bu eski davrni gapi. Bu moralni eskirgan gap. Nakal lampalar paytida nakal lampada hech qanaqa pusk toki bo'lmagani uchun, chista aktiv nagruzka. Umuman pusk toki yo'q, u bir xilda tok oladi. Yoqishi bilan ham o'shani oladi, bir sekunddan keyin ham o'shani oladi, bir soatdan keyin ham stabilni bir xil amper olib turadi. Qarshiligi sobit hamisha. Ana shuning uchun aytilgan o'sha paytda B kategoriyani asfishenega qo'llagan puskovoyi yo'q, chunki nakal lampa chulg'amli lampa. Hozirgi zamonga bu to'g'ri kelmaydi. Hozirgi zamonda g'irt xato gap bu. Umuman B kategoriyani hozirgi ledlarga qo'lla bo'lmaydi. Davr o'zgarib, mana ba'zi qoidalar o'zgaradi. Oldin nakal lampalar uchun edi u gap. Eski gap qolib ketgan u. Hozir ayni yo'q, B'ni tavsiya qilib, ko'plik B'ni deydi asfishenega qo'yiladi deydi. Shuni tavsiya qilib yuboradi odamlarga, auditoriyasiga. Noto'g'ri gap, aksincha B turgan joylarni yechib tashlanglar deyman hozir men. Hozirgi bu led lampalar shunaqangi puskovoy oladiki, S'ni ottirib yuboradi-ku kerak bo'lsa. Kerak bo'lsa shu qadar puskovoyi kattaki, S avtomatlar otib yuboradi yoqqanda. Mana 50 ta, 80 ta akril led lampalar qo'yilgan joyda bitta viklyuchatorli bo'lsa, 16 lik S'ni otib yuboradi. Shu darajada katta puskovoy toki bor. B'ni vaqti uchirib yuboradi-yu otib. B undan ham chusvitilni sal narsaga otib yuboradi bu. Shuning uchun B avtomatni asfishenega hozir tavsiya qilmanglar. Aksincha asfishenega S'ni qilish kerak, B'ni oddiy boshqa nagruzka puskovoyi yo'q joylarga B'ni tavsiya qilish kerak. Puskovoy toki yo'q narsalarga. Bizda deyarli ishlatilmaydi, bu o'ta chusvitilni. Yevropada bor, bizga olib kirilmagan, balki qimmatdir. Chunki o'ta sezgir, ichki mexanizmlari juda daqiq, juda chotki, sal narsani sezib otadigan narsa qimmat bo'ladi. Tarozini ham bozordagi kartoshkachini oldi deydi, tarozini necha pulga oldi desa, falon bozordan
80 mingga oldim deydi tarozini. Ana unga 80 minglik taroz yaraveradi. Tilla do'kon, tilla magazinga kirsa-chi, ularni necha pulga oldingiz desa, bu juda aniq soat. 100 dollarga oldim deydi. Laboratoriyaga borsa-chi, maxsus laboratoriyaga bir narsalarni yoqib, shuni qanchasi yonib ketdi, qanchasi kul bo'lib qoldi. 0.5 ta noldan keyin 1 grammni ham, 1 mikrogrammni o'lchaydigan tarozlar-chi, hattoki shamolni o'ziga o'ynab ketmasligi uchun yopib qo'ygan bo'lar shisha bilan. Hamma yoqda shisha sarkofagi bo'ladi. Sarkofagni yopmasa o'ynab yotaveradi taroz. Shamolga, xonadagi shamol gapirsangiz o'ynab ketadi. Og'zingizdan chiqayotgan tovushni shamoliga, og'zimdagi gapimni shamoliga ham o'ynab ketadi. Taroz mamlaqa bo'lib raqami sobit bo'lmaydi. Sarkofagi bo'ladi. Yopib qo'ysangiz tinch, tinchiydi. Mana bunaqa tarozlar o'ta qimmat bo'ladi. Avtomatikki sezgir narsalar albatta qimmat bo'ladi. Shuning uchun bizani bozorlarga olib kirilmagandir. Bu elektronika ba'zi qimmat ana laboratoriya, MRT, mana tomograflar deydi, asosan laboratoriya, isledovniyaga taalluqli narsa o'ta qimmat narsalarni kuyib qolishidan asrash uchun ishlatiladi bu. Sal narsaga o'tiveradi. 5 amperli avtomat atigi 10 amper bo'lishi bilan o'tiveradi. O'ta sezgir. Sezgir nimaga? Pusk tokiga. Sezgirlik bo'ldi, bimetalga taalluqli gap emas. Elektromagnit katushkasiga, uzgichiga taalluqli gap. D ham kam ishlatamiz biz. Chunki 10 kratni 16 amperdan bemalol 160 va 200 amper, qanaqa katta amper bu? 16 amperli avtomatdan hattoki 200 amper o'tib ketsa ham turaveradi, endami otmaydi. Bu narsalar umuman bitta uy sharoitida umuman kerak emas bu. Faqatgina dvigatellarga qo'llash mumkin. Ito uni ham qanaqa dvigatel, o'zi oddiy kichkina dvigatellar ham o'zi 3 ta nominal oladi olsa, 4 kilovat dvigatellar ham bo'lsa 16 amperdan oshmaydi, 15 amper oladi pusk paytida. 4 kilovat 3 fazali bo'lsa 4 kilovat dvigatelimiz 8 amper olsa 25 amper demoqchiman. Ya'ni oddiy 25 amperli 3 kratni nominal ham chidab turadi unga. Kerak emas unga 10 kratni nominal. Bu 10 kratni 20 kratni nominal shu darajada katta puska voy tokka ega dvigatel u maxsus anu obroti 3 milli juda ham balshi mahim deydi. Katta bir mahavik ulanib og'ir razgon olishi qiyindi qilib mamlaqasiga o'ta mahavega uni balshi mahim deydi. Valiga ulangan yuklama o'ta og'irligidan razgon olishi judayam sekin kechganidan ampermetr juda balandda qolib ketib qoladi-yu, ana o'sha joylarga. Hattoki oddiy mashina bizani hayotdagi juda ko'p zavod, fabrikalarga ham men tavsiya qilmayman buni. Silish kim balan bu? Kerak emas 10 kratni. Uylarga, xonadonlarga kategorik tavsiya qilmayman. Uncha-muncha dvigatellar bo'l C kategoriyada ham turadi. 3 barobar kattasi olinadi, bo'ldi. Kerak emas bizga 10 kratni nominal. Lekin joyi bor. Nimaga unda chiqardi zavodlarda kategoriyani desa, bor, joyi bor. Qattadir, qulayligi bor, lekin ommalashmagan bu. Hayotda qo'llanishi kam. Buni ham qo'llanishi kam. Ko'ryapsizlarmi? Ushani uchun bizaga nuqul ko'zimizga mana shu ikkita ko'rinaveradi. Chunki rostdan ham popular qo'llanish zonasi ko'p. Ani qo'lla bo'lmaydi. Bo'lar bo'lmasga otib yuboradi. Ham juda qimmat. Ommalashmagan. D juda katta tokla, puskovoy toklarni o'tkazib yuboradi. Ya'ni bu ich ma'nosi mana bu shunday yasalganki, qanaqa shunaqa qilgan desa, prosta nima deyman, chulg'amini kam qilib qo'ygan, masalan, ikkita qilib qo'ygan bo'ldi. Hozir mana D kategoriya qilib qo'ya olaman mana. Mana bu B kategoriya edi. B kategoriyani katushkasi edi, shu S niki mana. S 16 niki shu real. Realni ichidan olingan mana. C kategoriya 16 amperda. Shtift ko'tarilib uryapti, yetarlicha magnit kuch paydo bo'lyapti, ko'taradigan. Nega 16 amper tok oqib 1 2 3 4 5 6 7 ta chulg'ami bo'lgani uchun, agar shuni hozir men 5 ta chulg'amini kesib tashab, 5 ta chulg'amini kesib tashab, 2 ta qoldirsam nima bo'ladi? Bo'ldi bu
sığını 5 krat nisiden otmaya kaladı bu. Çünkü magnet maydanın ortadaki fokuslanıp stifti kotar var edilen küçü birinciden tökge bağlı yok ki çılgam sahneye bağlı. Ama çılgam sahneyi keskin kem etirip kesip deşer ikide kaldırdım. Bu ikide tane çılgam bile katta yine magnet maydan ortasında gamlaşke erişemiydi. Demek ikinci yolu nima kaladı endi mana şu. İkide yine çılgam bugün halıdayım. Stifti kotar var edilen derecedeki küçük erişişi için endi nima variant kaldı. O da katta tok otuşu. Bana maşı S16'nın içindeki real şunusunu katışkasını alıp 5'te çulgamı kesip deşer, 2'te yine çulgamı kaldırıp yine içine onlatıp koysam bana şu D kategoriye bak kaladı. Hani şimdi bundan 5 kratını otsa çulgamı kalta, küçük yine bu 2'te tane boyan için stif çale çıkardı, stift. Stift kotarağı mıydı? 2'te yine kaldı diye kalta bölüp. Kotarağı mıydı? Tok 80 amperge çıktı, kotarağı mıydı? 120'ye çıktı, kotarağı mıydı? Kaçan kotarıp mekanizmi işlet var olaydı? Tok 200 amperge çıksa. 200 amperge çıksa nime bop kaldı? D kategori bop kaldı. Mana fark şu. Zavod spitsenle mana şu kısmını harkıl yasadı. Manası şu. Spitsenle S'ni ham D qilib olaman, chulg'amini uzib tashlab. D ni S qila olaman. D ni olaman-da ichidagi chulg'am soniga yana 2-3 ta buning kalta ekan deyman-da, mana 5-10 ta o'rayman-da qo'ysam bo'ldi. Hozir 200 amperda mamini ko'tarishga kuchi yetayotgan narsa atigi 70 amperda ham mamna qilib ko'tarib tashlaydi. Nega? Chulg'amini ko'p qilib yordim-da. Magnit maydonlar hammasi ichiga g'amlanib, çulgam kop, fokus, magnetli pole kop, ortada. Çulgam kem, pole kem. Aksinçe, dığını hem sıkıla alayım ben. Çün değil hemen onu. Nemege ozı buna kılındıysa hemen suçur, nagruzkanı karakteri, bazı nagruzkanı püsk toki var. Üşü püsk toki de ot varmasın dıp kıldı, manos. Nemege yere gidi, bu arada bize geç, çünkü boş arada bana bir saatten beri kıynalıp ders otuvasız. 5 tane minalar, bitti kıl, koy, ne kılasan, bütün dünyanın minyasını açtı. Bitti kıl, avtomatı, buldu. Kategoriye kılasan, 3 kratli naminal kılasan, ilacı yok. Nagruzkanın karakteri, bazı nagruzkaları püsk toki bo'lgani için mecbur buldu. Zavodla şuna yasaşka. Çünkü şunu özüge mas koymasa var, ot var uğradım. Yokamansız avtomat ot var uğradım. Yokamansız bu mıydı de o? Avtomat otsun. Bolar bo'lmas ki otmasin, bazıda o'sha pusk tokini o'tkizvorsin. Shuning uchun spetsialna sezgirligi har xil qilindi. Menmi uncha-muncha tokni sezmaydi. Bu juda sezib qoladi. Bu sal undan yaxshiroq, bu yana sezmasroq. Menmi umuman tepsa tebranmas. Umuman 10 krat, tok 10 barobar oshib ketdi tok desa ham to'g'raveradi, xulab yotaveradi, mudraydi. Elektromagnit uzgichi. Nimaga? Bazı joyda şu kerak. Bazı joyda shunaqangi dvigatellar borki, s balshim mahim deydi. Qo'zg'alishi, pusk balshim mahim deydi. Qilib shunaqa sekin qo'zg'aladi, ampermetrlar taqalib yotadi oxiriga. Va o'zi normada 60 amper oladigan dvigatel, 60 amper. Nima bo'ladi? 400 amperga taqalib yotadi. 60 amperlik narsa 400 ga taqalib qoladi. Uşette hemen avtomat ot var orada. Hemen D tur beradi xolos. D tur beradi. Nega? D'ye şuna kadar yaratıldı şuna kılıp. Ve katta tokilagan parvo qilmagan. Qay darajada katta desa 15 barobar katta tokilagan parvo qilmagan deb shunga yaratıldı o. Nimaga desa? Çünkü senga bize şuna kadar nasıl ulab qo'yibmiz. 15 barobar katta tok oladi de keyin qaytadi joyiga. O'sha payt sen bunu o'chirib qo'yavermagan, bu razg'onayotgan bo'ladi. Sen bunu karotki zamikani bo'ldi, yo'lda nimadir bo'ldi, energiya yo'lida deb uzib qo'yavermagan, hech narsa bo'lmagan. Bu razg'onayotdi. Va bechorani razg'on oldira olmay uzib qo'yavermagan, keyin yana yoqishadi seni. Yana razg'on olsa sen
voy u tok namuncha ko'p nimadir bo'yapti yo'lda deb yana o'chirib qo'yaverasan. Unaqa qilmaginsan. Tushungin, senga juda ham razgoni sekin bo'ladigan va kattagina puskovoy tok oladigan narsa ulavonmiz. San deb nomlanding, shuning uchun yaratilding deyildi bunga deb, shuning uchun yaratildi. Ba'zi joyda aynan shunaqa o'ta katta toklarga ham beparvo qarab turish kerak. Hech narsa qilmay. Aralashish kerak emas. U razgon ovatdi, o'tda avariya yo'q, kezi yo'q, peregruz hech narsa yo'q. Prosta pusk toki o'ta baland. Va buni ajratib bilish kerak. Pusk toki balandmi, kezimi, nima bo'yapti bilish kerak buni. O'chirib tashlash kerak emas. Ba'zida o'chirib tashlash kerak emas. Shuning uchun qilindi va shuning uchun BMLansi eng mashhuri bo'ldi. Endi o'zimga qolsa nimani tavsiya qilas deyishsa, aksincha hozirgi LED lampa, nakal lampa qolmadi-yu. Bu LED lampalar hammasini drayveri puskovoy toki katta bo'ladi. Hozirgi LEDlar boyiga qoida ishlamaydi. Освещениega tavsiya qilmanglar buni. Aksincha освещениega sini tavsiya qilinglar bo'ldi. Buni освещениega qo'yiladi asosan. Bu освещениega demanglar bo'ldi hozirgi zamonda. Nega? Hamma yo LED bo'lib ketganiga lampalar. Aksincha oddiy hamma yoqqa si qo'yiladi. Yo'q, men B'ni tavsiya qilaman. Televizorga, uydagi dazmolga, butun uy eshitlarini oz ko'rsanglar, hammasida S taxlanib yotibdi. Men B'ni tavsiya qilaman. Nimaga? Chunki hozirgi transformatorlar o'ta yuklanib, kuchlanishlar pasayib, karotki qisqa tutashuv toklari ham hozir baland qiymatga chiqa olmay qoldi. U transformatorga ham bog'liq. Bu haqida alohida temamiz bor. Va tok va petla degan. Va petlani endi tarjimasi sal g'alati bo'lar ekan, sirtmoq bo'lar ekan. Tok sirtmoqi yoki faza -0 sirtmoqi degan alohida qizuv temamiz bor. Mana shu sabab bo'lay chuvitilniroq hozir men shaxsan o'zim butun xonadonlarga hamma yoqqa B'ni tavsiya qilaman. Va xonadonning ichidagi освещениega sini tavsiya qilaman. Qaraylik qanaqa bo'lib ketdi davr, teskari bo'lib bir paytlar va hamma yoqqa sini tavsiya qilishardi, освещениega B'ni tavsiya qilishardi. Hozir men aksincha deyman. Hamma boshqa narsalarga B'ni qo'yinglar-da, aksincha освещениega sini qo'yinglar deyman. Chunki освещениani pusk toki baland B'ni ottirib yuboradi hozir освещение. Qolgan narsalarga ne B'ni tavsiya qildingiz? Bir paytlar 80-yillar, 90-yillar S bo'lardi-ku tavsiya qilinardi desa, u payt transformatorlar tomog'igacha to'lmagan edi. Ha? Qisqa tutashuv toklari katta bo'lardi u payt. Mana bu 5 krat, 10 kratniki bemalol chiqarib tashardi kezi payt. Hozir chiqmay qolyapti toklar. Karotki qilsangiz ham 5 kratni nominal, 7 kratni nominalga chiqmayapti tok. Transformator to'lgan, kuchi qolmagan o'sha kezi tokini balanga chiqarib yuborishga. Pastda yuribdi, o'shaning uchun otmay qolyapti sizlar. Hozir S kategoriyalar karotki zamikaniga otmay qolyapti toki otish diapazoniga kira olmagani uchun. Qop ketyapti kezida. B bo'lganda otib yuborardi. Shuning uchun mana davr o'zgardi, holat o'zgardi. Hozir men hamma narsaga B'ni tavsiya qilaman. Aksincha освещениega sini tavsiya qilaman. Lekin katta-katta majlis, hamma TikTok, hamma yoqda aylanib yuribdiki, B'ni освещениega qo'yasizlar, sini boshqa uy jihozlariga qo'yasizlar deb teskari gap aylanib yuribdi. Moralni eskirgan gap u. Uni o'chirib tashlanglar xayoldan. Demak, kategoriyalar haqidagi ma'lumotlar shu, kategoriya haqida. Endi yana nima qoldi avtomat ustida? Mana bu yozuv qoldi 6000. 6000 va ba'zida 3000 ni ko'ramiz. Ba'zi avtomatlarda 4500 ni ko'rib qolamiz. Ba'zi avtomatlarda 6000 ni ko'ramiz. Xususan mana real mana hozirgi qo'limdagi avtomatda 6000 ni ko'ramiz. Fokuslansa mana 6000 amper ko'ramiz. 6000. Ha, mana bu yozuv ham bor, aytgancha aytmanman. 220 400 volt. Endi buni ishchi kuchlanishi. Bu tushunarli.
50-60 Gz, bularını yozmam ben. Şötte yine yazı vardı faraz kılıyla. 220, 400 volt, 50-60 Gz yazıp koydum bana üstüge. Bulanayım, bunu eğitim için şartmazdır. 220, 400 volt geçe işçi küçülenişi, beyim alal, işliydi de yani, beyim alal. Bunu izoletsesi, içek çavağı, küçüleniş boyunca çizemliliği gibi vardı, hemen asana. Beyim alal, 220, 400 volt dedi, işletiriyle. Bundan hem katta bu ama ne yazı yazdı, şundan hem 220 böyle diyor. 380 böyle de değilse yok, bazı cahilede, bazı devletlerde, bazı sehlede 660 volt hem var. Var ne kadar cahilede. O bize kormuyormuş, halas. Avrupa'da, Germaniye'de, bazı zavutlarda içindeki raboçi küçüleniş 660 volt yani. Ya şuna kasiyen böyle, böyle de şuna kas. Bize korması o yok diyenemez, var ne kastan. 660 volt var. Ana üşenge kollemeyin de yani. Bu da yazmayın 660'ı. Demek ki çünkü bu bizden region yap gelin ya. Bunu CNC brandi hem hakkı yap gelin bile diyor. Uzbekistan yap gelinden ki ula hem soruyor diyor. Ula prekrasına tane ediyor. Bunu yap gelin. Rasmi ozi yagane distribütör şu Uzbekistan'da CNC'ni. Bana şu, ben turgen bina. Yagane distribütör ozi kattanligini bile de onge nemege 660 volt bu voltliğini beri varış gereği. Şunu da ağam şunu bergendi. Nege bunu yazgenlige izah veriyorum ben. Ozi çünarlı yok. 220 böyledi, 380 böyledi. Şunu yazı şart mıdır? Şart. Bana buna kadar cahile var. Bana buna kadar voltli cahile var. 50-60 Gz. Nemege ikide Gz yazı attı? Ha bize de 50 ki. Bize de 50. Amerika'da 60 Gz. Japonya'da 60 Gz. Nemege bu 50 drop 60 diye yazı yaptı? Beymalol Amerika bozori ham bu Amerika uchun ham yaraydi degani. Amerikaga eksport qila olaman beymalol degani. 60 Gz ham ishlaydi degani. Ya Amerikada 60 Gz bo'lgan bilan kuchlanishi 110 voltku. Desa, yo'q. O'tda ikkita kuchlanish bor. 0 bilan 110 volt, 110 volt. Mejda faz 220 volt bor Amerikada. Beymalol qo'llasa bo'ladi. Balki turgandir ham, balki eksport ham qilgandir, bilmayman. Bütün dünyaya eksport kıladı CNC'yem, Amerika'yem. Otta brizonu ötse, brizon nime 200 ozi küçüleniş pastaman geçliği uğradı. Şunu ozi neyem şart demez, brizonligini kıdırıp yürüyüş. 220 voltliğini neyem, beymalar brizonge kollası var. Aksinçe mümkünmez. 220'nin 660 volt joylige koysa preboy bop, izoletsan teş çıkışı mümkün. Küçüleniş kattaligi de. Lekin tezkarısı mümkün. Beymalol bunu 110 voltga qo'llayveraman. Modomiki bu 400 voltga chidarkan 110ga ne chidamasin? Undan ham o'ynab kulib chidaydi-yu. Qo'llayveraman. Chastota to'g'ri kelmaydi. Mana chastota 60 Gz ham ishlar ekan bu. Mana yozgan. 60. Va bu yozuv ketdi. Mana bu raqamlarni ko'ramiz. 10 mingni ko'ramiz. Bu nima? Nima bu raqam? Xususan mana bunda 6 ming ekan. Nima raqam bu? Avtomatlarning hammasi turadi. Bu shunaqa raqamki 600 bu yoqqa harfini yozmagan aslida amper bu. Ha? Mana bitta chalg'itib S16 A 6000 ning yonida ham A deb, u ham amper, bu ham nima bu 6000. Nima bu 16 amperdan 6000 ampergacha ishlaydimi deb. Putinitsa qilmaslik uchun amperni yozmagan bu yerda. Chalg'it bitta amper yozgan nominal uchun. Bo'tda yozmagan aslida amper haqida gap ketyapti. 6000 degani 6000 amper, 3000 degani 3000 amper, 10000 degani va 1000 yozib qo'yibmanmi? 10000 degani 10000 amper. Nima amper? Namcha katta bu. Qanaqa amper bu? Bu shunday amperki, ha? Buni predelni отключающий способность deydi. Ya'ni eng maksimal o'chirish qobiliyati deydi. Qachon? Qisqa tutashuv paytida. O'zi to'pga o'ta balandligidan ham ma'lumi nima haqida gap ketyapti. Bunda mantiqan o'ylasa, qaysi oblast shu nimaga taalluqliligini, hattoki kitoblarini shuni o'qimagan odam ham ozgina mantiqiy o'ylasa nima haqida bo'ladi? Bunaqa o'ta baland tok raqamlar nima bo'lishi mumkin? Albatta qandaydir qisqa tutashuv bilan bog'liq shu. Chunki qisqa tutashuvdagina bunaqa toklar bo'ladi-da zanjirda. O'zi 16 amper bo'lib turib 6000 amper hazil ekan amper qatdan keldi bu. Albatta dalolat qilyaptiki raqamlarning o'ta balandligi qisqa tutashuvga oid. Rostdan ham shunaqa.
Ya'ni qisqa tutashuv bo'lib ketganda nima deyildi? Tok doli sekundlarga chiqib ketib qoladi deyildi. 2000, 3000, 4000 amperga qarab doli sekundlarda. O'zi aslida 6000 amperga chiqmaydi. Bu nima demoqchi? Farazan nimaga unaqa katta amper? Farazan 6000 amperga chiqib ketganda ham qisqa tutashuv paytida. Shunda ham garantirovni o'chirib beradi degan. Ya bu nima degani desa, bu deganiki mana shu zanjirda qisqa tutashuv bo'lib 6000 amper tok o'ta katta qiymatga chiqib ketib qolgan mana shu zanjirda o'tiribdimi? Avtomat o'chirgich ham va zanjirdan tashqarida kuzatib o'tirgani yo'q, zanjirda o'tiribdimi? Demak, o'sha kabellarni qizdirib, yondirib, dabdala qilib yuboradigan o'ta dahshatli kezi toki faqat kabelda oqmaydi-ku, mana shu zanjirda oqadi. Demak, avtomat ichida ham o'sha tok oqadimi? Modomiki hammasi bitta halqada o'tirgan ekan, 6000 amper bo'tda ham shu, bo'tda ham shu, bo'tda ham shu, mana bu avtomat turibdi. Avtomatni ichidan ham demak 6000 amper o'tadi. Kezi payt, kezi toki necha bo'lsa kabelda avtomatda ham o'tadi. Hamma yoqda bitta bo'ladi. Aytildi, tok hamma yoqda bitta bo'ladi. Bu yerda 6000 amper, mana bu yerda 5870 amper, mana bu yerda negadir 4000 ga tushib ketdi. Unaqa bo'lmaydi. Bitta tok bo'ladi hamma yoqda. Bo'ldi, kezi tokini o'ta dahshatli tok faqat bu yerda emas. Bu yerda ham shu tok. Kiravurish vintida ham shu tok. Elektromagnit chulg'amda ham o'sha tok, bimetal plastinada ham o'sha tok, hamma yoqda o'sha tok. Hamma chiqib ketib, shchotchikka kirib ketayotgan joyda ham o'sha tok. Nima demoqchi? Shunaqa katta tokda qolib ketganda ham uzib beradi, xavotir olma demoqchi. 6000 ga chiqib ketsa ham hattoki. Ya qanaqa qilib 6000 da bu yonib yo'qib ketadi-yu desa, yo'q, o'ta qisqa vaqt to'g'risida gap ketyapti. Va kezi toki zato buni rasipitil ne turibdi? Rasipitil va 3 sutka vaqtda uzib qo'yadi. Mana bunaqa o'ta qisqa to'ri azgina davomli qolib ketsa kuyib yo'qib ketadi hammasi. Karotkida. Lekin mana shu vaqt orasida ham qolib ketadi-yu. Bu ham vaqtmi, bu ham nol emasmi? Zamelinning kadrida qarasak 0.3 sekundda mana bunaqa narsa-da. Tok 50 60 100 150 1000 2000 3000 bo'lib bosh vaqtda qolib ketyapti-da mana. O'ta qisqa bo'lsa ham o'ta katta tok ostida qolib ketyapti-da avtomat. Qisqa vaqt to'g'ri. Lekin shunda ham qolib ketyapti-ku. Shunga dosh berish kerakmi? Bu xuddi nimaga o'xshaydi? Velosiped bor mana, velosiped. Hammamiz bilamiz, velosiped haydaganmiz. O'sha velosipedni men o'tiribdi, aylanib kelgan desam, bo'ldi deydi, buni aylanib keladi. Faraz qilinglar, o'sha velosipedni qizdirdim, garelka olib, svarishni ham rezak bor-u, temirni kesadigan. Olovini gurillatib yoqib qo'ydim-da, qizdirib cho'q qildim. Cho'q. Farazan odamni kuyishini hozir hisobga olmaymiz, bo'lmasa odam qanaqa o'tiradi, oyog'i kuyib qoladi degan savollar chiqadi. Odam kuymaydi deb faraz qilinglar-da. Cho'q qildim-da, endi o'tirib haydagin desam, bundoq haydayman desa, pedallari cho'q bo'lgan-u, bundoq qayladi. Va sepochka hamda anu zvyozdochka sep tortadi zanjirni. Bu orqa g'ildiraga ulangan, orqa barabanga. Bu yerda ham sep bor. Mana bu yerda zanjir bor, velosiped sepi. Cho'g'u hammasi. Bo'ldi deb bundoq yuraman desa, pedalni o'zimda bukilib beradi. Zanjirimda cho'zilib beradi. Mana mana tishlari hozir zanjirni tortib turuvdi. Sovuq paytida cho'q bo'lgandan keyin mana bunaqa cho'q narsa yumshoq qoladi-yu, mana bunaqa qayilib beradi. Nima bo'ladi? Bundoq qiladi, shtir-shtir qilib mamlari uzilib, pedallari qayilib 1 metr ham yura olmaydimi? Va nimaga yura olmading desam, cho'q qilib yuboribsiz-u hamma yoqni. Va shalvarab ketibdi-yu. Qizib temirlar deydimi? Bo'ldi, bu ishdan chiqib qopdi-yu, o'ta qizdirib yuboribsiz deydi. A bo'pti, rostdan ham ko'p o'tqizib yuboribman deb garelkani olib, keyingi gal qip-qizil cho'g'masdi, qip-qizil cho'g'masdi. Nu yaxshigina qizdirdim, nu qizarishgacha olib kelmadim. Endi haydacha desam, endi yuradi-da, oldingi sovuqda yurmasa ham har holda
harorat shu darajada ekanki, hali anu sep tortayotgan zvyozdochkalar qayilib ketadigan, sepli issiqlikdan cho'zilib ketadigan cho'g' emasda, u darajada emas ekan, haydab keladi, lekin qiynalib. Chunki moylari oqib ketgan, eribi, ba'zi koordinatsiyalar qochgan baribir. Qiynalib haydalib keladi. Mana o'ta cho'g' bo'lsa-chi, yura olmay qoladi. Xuddi shunga o'xshab avtomatni mana bu pakazateli farazan 6000 amperda farazan emas, realni korotki paytida mana shu o'ta qisqa vaqt ichida ham 6000 amperga chiqib ketib qolsa ham ishlab otib beradi degani. Ya'ni boyagi velosiped juda qip-qizil cho'g' bo'lmasa ham, ozgina cho'g'lashganda ham velosiped yurib beradi hali degani. Shunaqa bir materiallardan yasadimki, o'sha qizib qorong'ida seplari, ramalari qizarganda, qizib cho'g' bo'lganidan qorong'ida ko'rinadigan darajada bo'lsa hamchi, o'sha velosipedni hayda olasan, men shunaqangi yaxshi materiallardan yasadim degani bu. 6000 chidamli qilib. 3000-chi, 3000 juda ham cho'g' qilib yormagan. Yasadim u o'ta cho'g' bo'lishiga mos emas. Shunaqa yasadim degani 3000. To'r 3000 dan demak, ichidagi konstruksiyani juda katta keza to'ki ostida qop ketganda qizishi, shu qiziganda, qiziganda kompleksni qaraylar-da bunga. Bu mexanizmmi bu? Qiziganda mana bu payka, svarka uzilib ketish kerak emasmi? Issiqlik. Mana bunga uzab, bu ham qop ketadi o'sha tokda, ulanib turibdi-ku. Mana buni badani qizishi plastikka uzatiladi. Plastikda o'q bor mana, qimirlaydigan. Deformatsiya bo'lib, bu oqib tushmay. Hamma narsa. 6000 amper ostida o'ta qisqa vaqtda qizib ulguradi bu. Bu qizib ulguradi. Mana shu vaqtda ham qizib ulguradi. Nega? Atigi nima u? 0.3 sekundingiz bitta ko'zimizni ochib yumguncha vaqt u. Shunga ham qizib ulguradi, desa, ulguradi. Nega? Tok o'ta ham qudratli. Tok 5000 juda. 6000 amper bilasizmi? 6000. Bu transformator tipi, katta 630 tali tipi o'zi shinasida maksimal o'zi 910 amper chiqaradi. 1000 ham emas. Bu 6000 amper haqida gap ketyapti. Juda qudratli tokmi? Shuning uchun bu o'ta qisqa vaqtda ham hunarini ko'rsatib ulguradi. O'ta qisqa vaqtda ham ichini qizdirib ulguradi. Uzib yuboradi to'g'ri. Сразу uzib yuboradi mana. Magnitning shtif chiqib kelib. Mgnavenni uzadi. Shunaqa tezki mana bunaqa sekundda uzadi. Lekin tok silishkin balanga chiqib ulgurgani uchun shunda ham qizib qoladi bu. Ichi qizib qoladi. Mana mashi isib plastiklari erib ketmaydi. Shu issig'iga ham mexanizmlarim hali ishlab turadi. Xavotir olma, garantirovanni senga 6000 ga chiqib ketsa ham o'chirib beraman degani. Mana shu yozuv. 3000 degani 3000 da o'chiraman. 6000 da menda gar o'chirish harakat qilaman. Garanti bermayman. Bo'ldi, ichlarim shalvirab, ichimdagi har xil richaklar, pujini, har xil ichak chovog'im 6000 amperda o'ta shalvirab o'chira olmay qolishim mumkin degani 3000 degani. 3000 ga garantiya beraman. Undan uyog'iga bermayman. Buchi 4500 ga garantiyani o'chirib beraman. Tok 4500 amperga chiqib ketsa ham ichak chovog'im shunga chidab turadi. O'chirib olguncha vaqt muhim. Bo'l 1 sekund oradan o'tsa hech narsa chida olmaydi. O yaponski titandan yasatib kelmaysizmi? Qip-qizil cho'g' bo'lib erib ketadi. Bu tok vayron qilib yuboradi agar bunga 1 sekund vaqt bersa. 1 sekund vaqt bersa qalin shinani suv qilib oqizib yuborgan tepani ichida bu kichkina modulli avtomatni nima hech narsa qila olmaydimi? Yo, isparena qilib yuboradi. Lekin o'ta qisqa vaqtda ham ulguradi nimadir qilishga. Qizdiradi u qadar emas u, har holda mexanizm ishlab turadi. Har holda narsalar erib oqib qishib mamlaq o'lib ketmaydi ichida. 6000 degani 6000, 10000 degani 10000 amperga chiqib ketsa ham chidayman degani. O'z-o'zidan ma'lumki, demak nima ekan? 3000 dan ko'ra 4500 ning ichi baqvatroq, yaxshiroq yasalar ekan. Issiqda chidamliroq materiallardan 4000 dan ko'ra 6500 yana ham
10 ming bo'lsa, eng baquvvat qilib yasalar ekan ichi. Shuning uchun ham narxi ham shunaqa. Bu arzonroq, bu qimmatroq. 10 mingtalik keskin qimmat. Shu yerga 10 ming yozilgan, bu yo bir xil e'tibor qilmaydi bu yozuvlarga. Men buni ko'rib olgan. Ko'zi faqat C16 ni bilib olganda, bu navoratni nech pul deydi. Avtomat. Va 50 mingchisi voy, sizlar qimmatchi do'kon ekansizlar, antaman 30 mingga ko'rdim deydi-da, masalan, narxlar qat'iy emas. 30 mingga ko'rdim, namuncha noinsofli 30 minglik narsani 50 ming deysizlarmi deb chiqib ketadi do'kondan. Hech bu yog'iga qaramaydi. A qaramaysanmi? Sen 30 mingga ko'rganing 4,5 ming bo'lgan. A sen bu vitrinada 10 mingni ko'ryapsan-ku, bu yozuviga qara. 4,5 mingga chidaydigan qilib ichak chavog'ini yasalgan narsa bilan, hattoki mana bunaqa dahshatli 10 ming amperga chidaydigan qilib yasalgan narsa bir xil bo'ladimi narxi? Buni ichi anchayin baquvvat yasalgan bo'ladi o'ziga yarasha. Shuning uchun ham bu 50 ming turadi. Buni ma'nosini tushundinglar. Bu ketdi. Nima qoldi oxirgisi? Mana bu kichkina kvadratchadagi 3 raqami qoldi. Bu nima? Va demak, oldingilarni eski yaxshilab muhrlab olaylik. Bu nima ekan? Kategoriya. Va A, B, C, D bo'lishi mumkin ekan. Nomi kategoriya ekan. Kitobiy nomi lekin unaqa emas. VTH. Vreme, tok va xarakteristika o'zi. Kitobiy nomi vaqt va tok bog'liqlik xarakteristikasi uzun buniki. Vaqt va tok bog'liqligi xarakteristikasi, ya'ni vaqt o'tishiga qarab tokki qancha oshishiga ishlaydi. Mana buni tok va vaqt bilan bog'liqligini ifoda qilgani uchun elektromagnit rasipitilni ishlash jarayonini bizga vaqt o'tishi va tok shu paytda necha edi, shuni xarakterlagani uchun mana shu harf aslida VTH deyiladi. Vreme tokovaya xarakteristika deyiladi. Lekin kategoriya ham deyiladi. Bizga osonrog'i, tilimizga ham londaroq'i kategoriya. Demak, bu kategoriya ekan. Mana bu 6000, 4500, 3000 deganimiz nima ekan? Predelni atkluchayshi sposobnos avtomatichiske viklyuchatele deydi. Ya'ni o'chirish qobiliyatini eng patologi degani. Bo'l, shundan uyog'iga o'chira olmay qoladi degani. Shungacha ampergacha garantirovni o'chirib beradi. Shu yozilgandan ham o'tib ketib qolsa, qaysi amper, kezi amperi, boshqa amperlarga ish paytidagi nominalga chalg'imanglar. Mana bu harf qaraylar nimaga taalluqli? Faqat mana bu elektromagnit uzgichga taalluqli narsa bu. Mana bu kvadratni ichiga 6000 bor-u, faqat keziga taalluqli. Eslab qolinglar. Boshqa narsalarga chalg'imanglar. Faqat kezi rejimiga taalluqli gap bu. S, A, D, teplovoy rasipitel balo battar emas. Mana shu harflar faqat boyiga katushkali o'rtasidan shtif chiqib keladigan elektromagnit uzgichga taalluqli narsa bu. Mana bu yozuv boshqa toklarga chalg'imanglar. Faqat keziga taalluqli. Qisqa tutashuvdagi voqeaga taalluqli. A mana bu qoldi. Demak, bu nima edi? Bu ruschasiga klass tok ograničeniya deydi. Tok ograničeniya o'zbekchasiga tok o'zbekchasiga buklanmasi noto'g'ri bo'lib ketadi. Londa qilib tushuntiraman. Umuman ta'rifini aytmayman. Londa qilib tushuntiraman. Ruschasi klass tok ograničeniya deydi. O'zbekchasiga bu 3 degani mana shu kichkina kvadratni ichidagi son avtomatni ishlash tezligini bildiradi mana londasi. Avtomatni boyiga qopqonni anaqasiga boyiga mana avtomatni nimani bildiradi bu? Xo'p, bu yoqda bimetal, pastda nima dura, farqi yo'q. Hammasi nima bo'yapti oxiri? Mana kichkina tili bor-a mana. O'tirib oladi. Alal oqibat va konsekantsov nima bo'yapti? Avtomat o'chirgichi eng mag'zi mana shuni. Atigi azginaga 1 mm surib yuborish bo'yapti mana. Buni bimetal mana bu yerdan tortib qilyapti.
elektromagnit rasipitir, shtift mana bu yerdan itarib qo'yapti mana. Farqi yo'q, bitta o'qdagi bu bir bitta detal bu. Bu yerdan tortadimi, kimdir mana bu yerdan tortadimi, kimdir bu yerdan itaradimi, yo'q mana bu yerdan itaraman, butkul bu yerdan itaramanmi, farqi yo'q. Maqsad mana shuni soat seltasiga qarshi yo'nalishda shunday qilib yuborish mana. Shunday qilib yuborish. Mana bu kvadratchadagi raqam nimani bildiradi? Mana shu tortiladi-yu. Bo'ldi. Chiqib ketdi zasholka, avtomat o'chishga qarab ketdi, avtomat. Mana tortiladi-yu. Ketdi, qopqonli mexanizm ishlab ketdi, avtomat o'chishga qarab ketdi. O'chishga qarab ketdi degani boyagi kantak 6 mm bo'lsa ham ko'tarilishi. Mana bu zamedilni kadrda ko'ringlar, sekinlashtirib. Bo'ldi. Xoh keza bo'lsin u, pastdan shtift chiqib va katushani o'rtasidagi shtift chiqib, mana buni tegiga tegan bo'lsin. Xoh bimetal plastikni qiyshib, bu yog'idan tortgan bo'lsin, farqi yo'q. Bo'ldi, zasholka ochilib ketdi-yu. Ana zamedilni syomkani boshlaydi mana, ochilib ketdi qaranglar. Chiliq ochildi, ketdi. Zamedilni ko'rsataman, kantak. Bu orqaga ketyapti. Bo'l, to'xtadi. Kantakki yo'li qisqa o'zi. Bunda bo'ladi, to'xtaydi. To'xtadi. Duga chiqdi. Dugani menmi uchlinasi bu yoqqa ke, qani menga kechi deb shippetib uchlinasi tortib oldi. Pastga mundoq olib tushdi. Boyiga mayda taxlangan temirchalarning orasiga kirib, duga maydalandi. Haroratini yo'qotib qo'ydi. Va o'sha temir ichida hali o'tdi, hali bo'tdi, o'cha boshladi deb bo'ldi. Umumiy duga o'chib, ventilyatsiya teshigidan ostatkalari chiqib ketdi. Mana zamedilni kadrda jarayonni ko'ryapsizlarmi? Mamini unisimi, munisimi farqi yo'q. Plastik tepaga ko'tarildi, zasholka yechilib ketdi. Ketdi, syomkani boshlaylar. Ketdi sekundlar, doli sekundlar. Kantak ochildi, vaqtmi bu? Ochildi. Duga bamu yoqqa uchib o'tdi-da, mundoq pasayib boyiga duga so'ndiradigan kameragacha tushib, duga o'chdi. Ana endi to'k o'chdi. Aslida nimaga biz dugani o'chishini ham qo'shyapmiz bu yerda? Chunki etilda bu kantak ko'tarildi degani hali o'chdi degani emas. Hali ham to'k oqib turibdi. O'sha yerda kezi bo'lsa, hali ham kezi bo'lib turibdi. Kantak uzildi. Qarasanglar shtir-shtir, bangir-bungir hali ham bo'yapti. Nimaga? Kantak ochildi-yu, duga bor, dugadan o'tib turibdi tok. Duga gazsimon o'tkazgich deyildi. Qachon buni to'laqonli o'chdi zanjir deymiz, duga ham uzilsa. Shuning uchun zamedilni kadrdagi taymerida biz kontaktni ochilib olishini o'zini hisoblamayapmiz-da. Ochilib, duga bu yoqqa tortib olinib, so'ndirilib, mayda narsalarni ichiga olib kirib, sovutilib duga uzilib ketgandan keyin taymerni to'xtatamiz. Va bitta yoquvdik, tir ketdi-da, to'xtatuvdik, o'zi juda arzimagan vaqtda bo'lar ekan bu. Juda ham. 10 millisekund va undan yuqori edi birinchi klass. 10 millisekund va undan ham yuqori. Ikkinchi klass 5 millisekund va 10 millisekund orasida. Birinchi 3-chi klass 3-chi klass 2,5 millisekund, 2,5 va 5 millisekund orasida edi. Mana ko'rasizlar. Hozirgi avtomatlarning deyarli hammasi 3-chi klass, ya'ni eng tezi degani. 3-chi klass degani eng tezi. Mana atigi 2,5 millisekundda bo'l shu jarayonni tugatib beradi. Bu albatta avtomatni ichidagi mexanizmi, pruzhinasi qanchalik o'qlari sausning qilingani, harakatlari qanchalik plavni, qanchalik yumshoq, moylamasa ham o'zi yumshoq, mana buni xarakterlaydi. Bu zavodni mahorati, yasaganini mahoratini belgilab beradi. 3-chi klass degani bo'ldi. Mana shu chiq ochilib dugani tortib so'ndirib, mana shu shiq etib o'chirib berishi shu darajada tezki, 2,5 millisekundda bo'l ishni bitirib beradi degani. Ikkinchi klasschi, ba'zida ikki raqamini ko'rasizlar. Bu 5 dan 10 millisekundgacha degani. 5 dan 10 millisekund o'zi nima degani? 1 millisekund o'zi 0.001 bo'ladi. 10 millisekund 0.001
0,1 sekund. Şunu o cüde katta anaka bu. İkkini görasılar. Bir en ağır, en sekirra işliydi yani. Bir. Lekin bir yazılmıydı. Birri görmüyseler. Çünkü şunaki keliş var yani. Birri umumen yazmıyımız diye. İki ve üçü yazamız diye. Şu kiskine kvadrat çane içi de yok. İki ve üç rakamını görasılar. Lekin bir tane sana et boyu. Bulagi e'tibor qilmanglar, bu hammasi marketingvi xod bulachi. Farazan bir bo'lsa nima bo'ladi? Bir. Mana mamlaqa sekund haqida gap ketyapti. Nima shu katta talofatmi? 100dan 1 sekund. Bu juda mig'navenna-da bu. Hech narsa bo'lmaydi. Qo'rqmanglar, bulagi e'tibor qilmanglar. Boshda raqam informatsiya uchun aytib o'tyapman. Nimaligini bilinglar deb. O'zi odatda hamma avtomatlar hozir uch o'zi eng tezi qo'yilgan. Farazan 2 mi, 1 mi ko'p e'tibor qilmanglar bunga. Voy, menmi 2 ekan. Endi bu sekinroq o'char ekan deb bir nima bo'lar ekan. Yo'q, biri eng sekini. Birinchi klass tok ograniченияsi 1 bo'lib yozilmagani hamchi. Hech narsa, shunaqa tezki o'ylamanglar, hayotda sizlarga bir atrajeniyasi yo'q buni. Hayotingizga bir ta'siri yo'q buni necha bo'lishini. Mana buni ham o'ylamanglar, hattoki hozir bir xilli voy, menda 6000 qo'yildi, voy, uyimda 3000 qo'yilgan ekan. Alishtirib tashlayman. 3000 amper bo'lsa ham men eng kami o'zi 3000 bo'ladi. 3000 degani 3000 kezi paytida amper 3000 ga chiqib ketsa, garantirovni uzaman. 3000 dan oshib ketsa uzmay qo'yaman, voy, 4000 bo'lib ketsa. Demak, karotkini uzmay qolib yonib ketar ekan-da, bir nimalar deb. Xavotir bo'lmanglar, 3000 ning o'zi juda katta raqam. Kezi toklari o'zi chiqmaydi 3000 ga ham. Ha? Chiqmaydi, xavotiro bu. Albatta, bo'lsa to'g'ri, yaxshi, foydadan xoli emas. 3000 dan 4,5 ming yaxshi, 4000 dan 4,5 ming dan 6000 yaxshi. Albatta yaxshi. Lekin ani tayyor turgan narsalarni yechib tashlab bir xavotir qilmanglar deyapman. 3000 katta narsa bu 3000. Oddiy uylardachi 3000 tali ham va odamlar 10 yillab yashadi. 20 yillab yashadi mana shu. 3000 predelni отключающий способность IQU deydi buni. ECU deydi. Ya'ni boshqacha yozilishi. Shunisi 3000 bo'lgan avtomatlar bilan odamlar 20 yil yashadi. Karotkiga ham otdi, hech narsa yonmadi va pallatsenni xotirjam hayot kechirdi. Hech buni qo'rqib ketmanglar, 3000, 4,5 ming. Albatta bo'lsa kattaroq qo'yinglar, yo'q demayman. Kattaroq qo'yinglar, mablag' bo'lsa albatta 4,5 ming, 6 ming qo'yinglar, 10 ming qo'yinglar. U foydadan xoli emas. Lekin qo'rqmanglar, qo'rqmanglar. 3000 ham voy, mamindo yetadi. Bizlarning sharoitda yetadi. U anu tarmog'i zo'r, kuchlanishlari 230 bo'lib, transformatorlari tomog'igacha to'lib bizaniki hamnaqa o'lik deb turibdi-yu transformatorlar. Yo'q. Transformator yayra bo'lsa 70%, 75% nagruzkada ishlash kerak. Ana unaqa joylar nagruzkadan ham transformator mo'shni. Ana o'tlarda kezi bo'lsa vang'illatib tokni uchirib yuboradi. Chunki aslida tokni balangga sapchitib yuborayotgan narsa nima? Rozetka emas, shitam emas. Transformator aslida hamma ishni qilayotgan, o'sha ikkita ko'cha narida turgan, hamma yonidan beparvo o'tib ketadigan transformator qilyapti o'zi hamma ishlarni. Ayodiga uyi, to'rtta ko'cha narida. Ana unaqa joylarda buni qayg'ursa bo'ladi. Bu sharoitlarda duch kelganini olavering. Men bunga umuman e'tibor qilmayman bunga ham. Pastligiga. Yetadi, yozmagani ham yetadi. Birinchi klass bo'lsam 10 millisekund. Nima qildi 10 ming? Juda qisqa vaqt 10 millisekund. Hech narsa bo'lmaydi. Odamlar 20 yillab yashadi. 10 millisekundda nima bo'lib ulguradi endi? Juda qisqa vaqt, 1 minut emas ekan u, 1 sekund emas ekan u. Albatta foydadan yana aytaman, foydadan xoli emas. Yo men 3 olmoqchiman desanglar, ovuringlar. Yangi sotayotgan bo'lsanglar, men 6 ming olaman. Endi 10 ming qimmat. Eng optimal variant 6 ming. Chunki 6000 dan keyingisida narx keskin oshadi. 4,5 ming bilan 6000 ning farqi kam. Price ko'chada narxida. 10 ming bilan farqi katta. Shuning uchun premium, sixam ko'pam kuymaydigan joyi 6000 o'zi. Sixam ko'pam kuymaydigan. Yangi sotib otgan bo'lsanglar,
Предпочтение қилинглар 6000 га. А, класс токи ограничениеси 3 бўлганини олинглар, майли. Фойдадан ҳол эмас. Ko'rmasiga ko'zingizni yumib, bundoq qilib, bundoq olib, menga hammasi ham bo'lrad deyishgan, bizani sharoit ko'tarar ekan deb shuni bering demanglar. Yangi olayotgan bo'lsanglar, albatta 6000 talik bormi? Klass tok ograничение 2 bor, 3 bor ekan qarasanglar. Yo, menga 3 dan bering. Narxida farq kamda. Tanlab olinglar. Aytmoqchi bo'lganim, o'sha o'rnatgansizlar mana hozir shu darsni ko'rib tushunchaga ega bo'lib qolib, keyin oldin e'tibor qilmas ekanman. Nuqul men menga qarar ekanman. C16 B10 men bu yozuvlarga qaramas ekanman deb hozir dars ko'r bo'lib borib qarab, shitni ochib, men bu yozuv yo'q ekan, voy meniki 1 ekan de, to'p meniki eng medlenniy 10 millisekundda o'tar ekan de. Anaqa men 3000 ga chidar ekan de, yomon ekan deb, tayyor turgan narsalarni yechib tashlab, yangi sotib olib qo'ymanglar demoqchiman. Turaversin. Qo'rqmanglar. Yangi sotayotgan bo'lsanglar, mayli, tanla yaxshirog'ini olinglar, foydadan xoli emas, albatta kattarog'ini olinglar, men bilan ham uchini. Turgan narsalarni alishtirib tashlamanglar, qo'rqib ketmanglar deyapman bu raqamlardan. Ja, bizada ja vazniy ahamiyatga ega emas bu. Ma'lumot uchun aytyapman, chunki aytib o'tishim kerak, chunki darsimiz avtomatni butun ustki yozuvlari haqida bo'lgani uchun aytib o'tishim kerak, men buni aytmay tashlab o'tib ketmayman. Shu yerdagi hamma narsani aytib o'tishim kerak. Shuning uchun men aytib tushuncha berib o'tdim. Demak, shu mana modulni avtomat bo'yicha mana hamma gaplarni gaplashdik. Endi keyingi darsimiz, keling amaliy dars qilaylik. Orada praktika ham bo'lsin. Keyingi darsimiz keling shu CNC misol qilinmoqchi. Shu CNC haqida gaplashaylik, shuni bir test qilaylik. Konkret CNC ni xususiyatlari, nima bu, qanaqa avtomat o'zi? Qani ichini, korpusi qanaqa, chidamlimi? Qizdirib ko'ringlar, yondirib ko'ringlar. Tez yonib ketadimi, sharr etib, sekinmi? Umuman ispalniyasi qanaqa? Ishga yondashuv qanaqa? Ana amaliy dars bo'lsin, keyingimizda mana shu avtomat CNC ni modulni avtomatlarini aynan shu CNC ni o'zini bir sochib bir tahlil qilib ko'ramiz. Amaliy dars bo'ladi keyingisi. Teoriya emas, praktika bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.